Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, Fikrat tahlili dasturining navbatdagi soni efirda biroz tanaffus bo'ldi, sabablar bor edi. Hurmatli muxlislar, demak, biz bugun Amerika tarixi haqidagi ko'rsatuvlarimizni boshlaymiz. Qanday davlat u? Chunki Amerika deganda xohlaymizmi yo'qmi biz Amerika Qo'shma Shtatlarini nazarda tutishga o'rganib qolganmiz. Aslida Amerika bu katta qit'a, ko'p davlatlar joylashgan u yerda. Studiyada doimiy ekspertimiz, Fikrat tahlilchisi, tarixchi Ixtiyor Esonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Ixtiyor aka, Amerika tarixi deganda biz qaysi davrdan olamiz? Unga nom berilgan davrdanmi? Ya'ni Amerika deb nom berilgan davrdanmi yoki qadimda tarix bormi u yerda? Albatta, qadimda tarix bor, lekin o'sha mana bizni xuddi bizni tariximizda u ham mavhum. Ya'ni o'sha ko'milib yotibdi. Uni ham o'rganish kerak. Endi ko'pchilik mana shu talablarga binoan shu ko'rsatuvlarni boshlashga qaror qildik. Mana Amerika Qo'shma Shtatlaridagi juda ko'p vatandoshlarimiz, millatdoshlarimiz o'sha so'rayapti, mana shu AQShning tarixi haqida Ixtiyor aka ko'proq gapirib bering. Shuning uchun shunga qaror qildik, Amerika Qo'shma Shtatlarini, umuman Amerikani tarixini sekin-sekin yoritib borsak. Bu vatandoshlarimizning o'sha talablariga, istaklariga binoan. Albatta, bu yerda nafaqat AQSh, balki Kanada, Meksika, umuman Shimoli Amerika va qisman Janubiy Amerikani ham ozmas tarixlariga ham o'rganib borsak yaxshi bo'lardi deb o'ylayman. Albatta. Albatta, Amerika tarixi ham xuddi boshqa o'sha qit'alar, boshqa materiklar kabi, u ham o'sha yer shari paydo bo'lishi bilan uni ham o'ziga yarasha bir xil tarixi bor. Faqat o'sha tamaddun jihatdan albatta Yevropa, Osiyo va Afrikadan keyin ular sekinroq taraqqiy qilgan bo'lishi mumkin. Ixtiyor aka, sekinroqmi yo o'ta sekinmi? Yoki balki u ular oldinroq taraqqiy qilib, keyin orqada qolib ketgan bo'lishlari ham mumkin. Ya'ni tanazzulga uchragan demoqchi. Chunki ularda mana Maya sivilizatsiyalar tamaddunlari ko'ring, bir hayratlanarliku. O'sha Janubiy Amerikada topilayotgan arxeologik topilmalar mutlaqo bir mo'jizaviy, unaqa qurilmalarni kerak bo'lsa hozir ham uncha-munchasi qurolmaydi. Unda o'ylab qarasa. Ming yil avval. Ha, ehromlarga o'xshagan allambalo qurilishlar bor o'sha Janubiy Amerikada. Yoki Shimoliy Amerikada ham. Endi hozirgi Amerika hududlarida aholi qanday paydo bo'lgan degan savollar tug'iladi. Umuman bu aholi qachon va qayerdan o'sha Amerikaga kelib qoldi? Osiyoda xabaringiz bor, odamzod bo'lgan birinchi bo'lib. Osiyoda, keyin Afrikada va Yevropada bo'lgan. Amerikada esa taxminan bundan 15 ming yillar oldin Osiyodan xalqlar o'tgan degan o'sha qarashlar bor, taxminlar. Aynan o'sha nimasi DNKsini tekshirib ko'rsa, bular o'sha Osiyodagi boyagi xalqlar bilan bir xil to'g'ri kelyapti. Xromosomasi. Amerikaning tuba aholisi. Amerikaning tuba aholisi, o'sha hindular. Demak, ularning hindularning turkiylar bilan bog'liq degan gaplarda qandaydir jon. Qancha jon bor? Juda ko'p jon bor. Masalan, Bering bo'g'ozi xaritani ko'rsatsalar yaxshi bo'lardi. Nurbek, Bering bo'g'ozi bir paytlar umuman tutashgan degan o'sha fikrlar bor geograflar orasida. Ya'ni bu qit'alar ajralmagan, ya'ni bir-biri bilan tutashib turgan. Bugungi Osiyo va Amerika. O'sha Bering bo'g'ozi umuman Osiyo bilan Amerika tutashib turgan. Bundan bir 20 ming yillar oldin. Mana shu yerlar tutashib turgan. Bu hozirgi ko'rinishi. Ya'ni odam o'tsa bo'ladigan da. Ha, odam o'tsa bo'ladigan. Mana o'sha o'rtada ularga Ratmanov bilan Kruzenshtern orollari bor-ku, o'sha Amerika Rossiya bilan Amerika chegarasi. Mana shu ikkita orol. Bu mana shu nima bo'lsa, Yevrosiyo bo'lsa, bu Alaska bo'lishi kerak. Taxminan necha kilometr? Qaysini? Agar yodingizda bo'lsa. Mana ikkalasining orasi juda ham qisqa, bir 20 kilometrlar chiqmaydi. Aha. Xullas, birinchi o'sha 15 ming yillar oldin Osiyodan, ya'ni Alaskaga, ya'ni Amerikaga o'sha odamlar ko'chib o'tgan degan qarashlar bor. Mana shu bilan Amerikani odamlar keyin sekin-sekin ular janubga qarab tabiiyki ko'chib o'sha Janubiy Amerikagacha kirib borgan degan qarashlar bor. Olimlarning fikricha taxminan 15-20 ming yil oldin mana shu boyagi bo'g'oz bo'lmagan. Endi Amerikada hozir umuman ya'ni yevropaliklar kelmagunlariga qadar bu yerda qanaqa aholi bo'lgan, kimlar bo'lgan va hozir qanaqangi mahalliy aholilar, tub aholi bor degan savollar tug'iladi. Shimoliy Amerika, endi biz AQSh haqida bugun o'zi umuman Amerika Qo'shma Shtatlari tarixiga kirishyapmiz-ku. Shuning uchun aytib o'taman, Amerikada, Shimoliy Amerikada asosan Amerika Qo'shma Shtatlarida
bugungi kunda ham 537 ta mahalliy qabilalar bor. Ular millatlarmi yoki hali bir qabila elat holat? Qabila elat. O'sha xuddi mana xuddi biz turkiylar til guruhlari bor-ku, shunga o'xshagan katta-katta guruhlarni tashkil qiluvchi 537 ta mahalliy qabila bor. Endi asosiylari aytib o'taman, buni ham xaritasi bor edi, adashmasam. Asos bu yerda Arapaholar, Algonkinlar, Kri degan nima qabila bor, Ojibwe, Magikanlarni eshitgansiz masalan, Delaverlar, Apachilar, Irokezlar, Cherokilar, Seminollar, haligi Atsiola haqida filmlar bo'lardi. Siu qabilalari, Dakotalar, Crowlar, xullas ko'p. Kamanchilar, Yutalar va boshqa o'nlab va hozir ayrim nomlarni men shtatlarda ham ko'raman. Ha, shtatlar. Masalan, Dakota, Yuta. Demak, bekorga emas. Bekorga emas, ular hammasi o'sha mahalliy aholining nomidan olingan. Mana shunaqangi yuzlab qabilalar yashaydi. Demak, Nurbek surati bo'lsa. Aha. Yo, bu emas. Yana boshqa xaritada. Boshqa. Bu boyagi qarang, o'sha Bering bo'g'ozini mana tutashib ketganligini ko'rsatyapti, ko'rdingizmi? Mana Alyaska bo'lsa, mana Chukotka. Asi ko'rdingiz, tutashib ketgan bo'lgan bir paytda. O'z vaqtida. O'z vaqtida. Mana uzilish bo'lmaganda orada. Endi Amerikani kashf qilishiga kelaylik, chunki hindular tarixi endi albatta boya aytib o'tdim, juda ham yo bu amalda keyin qolasman. Xullas Amerikani kashf qilishi qachon boshlangan? Kimlar Amerikani kashf qildi? Ya'ni yevropaliklar yoki osiyoliklar tomonidan Amerika albatta kashf qilingan. Chunki boyagi mahalliy aholi boya Bering bo'g'ozi uzilib ketgandan keyin, ya'ni bo'g'oz paydo bo'lgandan keyin albatta uzilib ketadi. Chunki flot yo'q. U yerdan to'g'ri hozir aytishadi, chukchalar, chukotkan aholisi hatto suzib ham o'tib yurishadi degan gaplar bor, lekin baribir xavfli-da, uzoqda, 100 kilometr ora bo'lgandan keyin oson. Endi ixtiyoriki hattoki o'sha Chukotkadan suzib o'tib yurilganda ham, lekin sivilizatsion nuqtai nazardan o'zi uzoq shimolda deylik, rivojlanish bu masalan Osiyoning markazi, Yevropa kabi emas edi. Albatta emas. Chunki shimolda bilasiz, yashash oson emas. Oson emas. O'zi ko'payishni o'zi. U yerda yashab qolish o'zi bir baxt. Bir baxt topa to'g'ri. Shuning uchun ham mana aholi haligacha o'sha shimol aholisi juda ham kam sonda. Kam sonda. Qarang, oradan ming yillar o'tdi. Hattoki mana shu katta Rossiya 17 millionmi ixtiyor ekan? Ha? Sharqidanmi? Mana o'zi o'zimmi, mana Rossiya 17.5 million kilometr. 17.5 million kilometrlik kilometr kvadratlik katta Rossiya davlatining juda ko'p aholisi asosan g'arbida, Rossiyaning. Endi bo'lib ham Moskva atrofida. Moskva atrofida. Yashar ekan. Sankt-Peterburg, Moskva, shu asosiy Yevropa qismida. Uzoq sharqda bo'lsa bir 10-15 million ham chiqmasa kerak hozir. Endi butunlay olib qaraydigan bo'lsak, u ham janubrog'ida mana bu Xitoy bilan Vladivostoklar atrofida. Qolgan naryog'ida aholi nihoyatda siyrak. Amerikani kashf qilinishi qachon boshlandi degan savol tug'iladi. Ko'pchilik yevropalik tarixchilar buni vikinglar o'sha Leif Eriksonga borib taqashadi. Ya'ni islandiyalik vikinglar bor edi-yu, o'sha Norvegiya, Shvetsiyadan birinchi ular Angliyaga ko'chib o'tishdi, to'g'rimi? Shotlandiya, Angliyani zabt qilishdi, keyin ular shimolroqqa Islandiyaga borishdi, boyagi vikinglar. Islandiyadan keyin ular o'sha Erik Malla degan davrda, ya'ni 10-asrning o'rtalarida ular Grenlandiyaga borishdi, hozirgi eng katta orol. Ha, demak ular Grenlandiyaga 10-asrda. 10-asrda Grenlandiyadan keyin o'sha Erik Mallaning o'g'li Leif Erikson hozirgi Shimoliy Amerika hududlariga kelgan degan farazlar bor. Bu qandaydir tasdiqlangan. Tasdiqlangan, endi o'shalarni eposlarida qolgan, dostonlarida endi va Newfoundland oroli bor-da, o'sha Shimoliy Amerikada. Newfoundland katta orol. Newfoundland orolida o'sha vikinglarning nimalari topilgan, qo'nalg'alari, uylari shunaqangi. Ularning o'sha nimasi topilgan. Leif Erikson bu yerni kashf qilgan taxminan 1000-yil. Taxminan 1000-yil kashf qilgan deyishadi, ya'ni Amerikaga kelgan deyishadi va bu yerni vikinglar Vinlandiya deb ataganlar. Newfoundland orolida topilgan o'sha arxeologik topilmalar buni o'sha ma'lum bir ma'noda isbotlab turadi. Ammo G'ayratxo'ja musulmon tarixchilari buni bunga kontrargument berishadi. Ya'ni birinchi bo'lib Amerika qit'asini musulmonlar kashf qilgan degan farazlar bor.
Men farazlar endi aniq deb ayta olmayman. Farazlar bor, balki bu farazlarda jonon bo'lishi mumkin. Hali o'rganilish kerak. Ha, qattiq o'rganilish kerak. Ko'pchilik aytishcha, ya'ni musulmon tarixchilari aytishcha, Amerika qit'asini ilk marta Kolumb yoki o'sha Leif Erikson emas, balki arab dengizchisi Hashhash ibn Said ibn Asvat ochgan deyishadi. U Andalusning Qurtuba shahrida tug'ilgan, musulmon arab bo'lgan va dengiz admirali unvonigacha ko'tarilgan. Bu haqda arab tarixchisi Abul Hasan al-Masud o'zining Murjuz Zahab asarida yozib qoldiradi. Qarang, u 889-yil, bu Leif Eriksondan 100 yillar oldin. Hozirgi Ispaniyadagi Uelva shahridan Atlantika okeani orqali suzib keladi va oldin kashf etilmagan yangi orollarni kashf qiladi va Kolumb topgani kabi qimmatbaho xazinalar topib orqaga qaytgan degan nimalar bor, ma'lumotlar bor. Uning tarixini Al-Bakri va Al-Himyariylar Himyariylar ham keltirishgan. Sharqshunos olim Krachkovskiy esa Hashhashning kema sayohati Hijriy 3-chi asrning o'rtalarida boshlangan va bu milodiy 9-chi asrlarga to'g'ri keladi deb mulohaza yuritadi. Uni tasavvur qilavering. Demak, Krachkovskiy ham buni tasdiqlayapti. Ha, Krachkovskiy ham buni tasdiqlayapti. Ya'ni Amerikada qarang, musulmonlar borgan degan juda ko'p ma'lumotlar bor. Men ham boshida ko'p o'ylardim, bu bir safsata bo'lsa kerak desam, yo'q, ko'p ma'lumotlar uchrayapti. U yerda o'sha hatto ba'zi bir manbalarga ko'ra masjidlar ham bo'lgan, bu keyin xristianlar tomonidan buzib tashlab yoki cherkovga aylantirilgan degan gaplar ham bor-da. Chunki keyinchalik deylik Yevropaning ustunligi. Ustunligi, chunki o'sha tarixni yo'qotish kerak-ku. Bunga nima uchun ishonmasligimiz kerak? Mana bizning qancha tariximizni yo'q qildi axir. Hozirgacha topolmayapmiz ildizini. Mana yaqin tarix, uzoqni gapirmay qo'yaveraylik. Hozir mana jadidlarni minglab kitoblar yo'q qilib yuborilgan. Hozirgacha istirobda odamlar topolmayapti. Yoki Andalusdagi qancha shunday to'ppa-to'g'ri. Yoki yana bitta bir misol qarang. Bilasiz, aytib o'tdim buni, portugallar yo'l izlashdi. Asrlar davomida Hindistonga yo'l izlashdi, to'g'rimi? Ular topish olmadi-ku 100 yillar davomida, to'g'ri 100 yil demaylik, bir 70-80 yil davomida ular topish olmadi Hindistonga yo'lni. Afrikadan aylanib o'ta olmayapti ular. Yaxshi umid burnini ochishdi, boshqa nima ochishdi, ammo Amerikaga, Hindistonga ular yo'l topa olmayapti. Qarang, birinchi borgan odam Vasco da Gama, buni aytib o'tdik, o'sha dengizchi, sayyoh, qaroqchi, zolim. Ana shu odam qanday borgan ekan birinchi o'sha Hindiston Kalkuttaga? Bu odam rosa yo'l izlaydi, topa olmaydi. Shunda unga o'sha Ispaniya, Portugaliyalik boyagi savdogarlar, dengizchilar, Afrikadagi savdogarlar maslahat berishadi. Sen u yoqqa borishing uchun bironta musulmon nima qilishing, lotsmanimi, nima deng, yo'l ko'rsatadigan dengizchisini yollashing kerak degan maslahat berishadi Vasco da Gama. Va u odam shunaqangi yo'lboshchini topdi. Bu odam Ahmad ibn Majid edi. Ya'ni o'sha arab dengizchisi, asli ummonlik, hozirgi Arabiston yarim orolidan. Bu odam haqiqiy dengizchi bo'lgan, kartograf, ya'ni nima deydi, o'sha lotsman deyishadi, ya'ni kemani boshqaruvchi, olib boruvchi, yo'l ko'rsatadigan. Bu odam Zanzibar va Madagaskar orollarida bemalol suzib yurgan ekan vaqtida. O'sha kema nima savdogarlarni olib ketib, ya'ni yo'l ko'rsatuvchi sifatida. Aynan mana shu Ahmad ibn Majid o'sha Vasco da Gama'ga yollangan. Endi katta pul to'lagan bo'lsa kerak. Albatta. Va mana shu odam 1498-yili Vasco da Gama'ni, ya'ni portugallarni birinchi bo'lib Hindistondan Kalkut shahriga olib kelgan. Qarang, birinchi bo'lib o'zimizni musulmonlar shu yo'lni ko'rsatib bergan. Endi afsuskan baribir topishardi, lekin endi albatta. Baribir topishardi, baribir mana shu odam birinchi bo'lib yo'lni ko'rsatib bergan ekan. Undan tashqari aytib o'tdik, Kristofor Kolumb. Mana Kristofor Kolumbni haqiqatdan sayohati olam shumul. Buni tan olish kerak, bekorga o'sha ulug' shoirlarimiz yozmagan, Kolumbda bor alamim manim deb bekorga aytishmagan. Albatta. Rostdan ham o'sha balki u bu yerda bu she'rda balki boshqacha ma'no yotgan bo'lishi ham mumkin. U o'sha musulmonlarni borganini yo'q qilgani uchun alamim bor deyotgan bo'lishi mumkin. U gap Beruniyda emas bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? U o'sha musulmonlar ochgan nimalarni balki u odam yo'q qilgandir. Butun o'sha bizni borgan nimamizni.
Eng alam qiladigani bu Usmonli Turk sultoni Sultan Boyazid 2ning xatosi. Qanday xato edi? Usmoniylarning buyuk sultoni Sulaymon Qonuniyning nabirasi bo'lgan Sultan Boyazid 2. Buni qarang, Kristofor Kolumb unga Atlantika okeanini kechib o'tish uchun ekspeditsiya tuzib berish haqida yordam so'rab murojaat qilib kelgan ekan Istanbulga. Demak, Kolumb avval Boyazidga kelib murojaat qilgan ekan, ya'ni ekspeditsiyaga yordam berish haqida. Tasavvur qiling. Ammo sultan bu murojaatni rad qiladi. Natijada Kolumb Ispaniya qirolichasi, ya'ni va qiroliga Ferdinand bilan Izabellaga o'sha murojaat qilishga majbur bo'ladi. Boradi va ular bu nimani kashfiyotda, ya'ni bu ekspeditsiyani ular qo'llab-quvvatladilar. Va natijada olamshumul kashfiyot paydo bo'ldi. Endi Kolumbga to'xtalamiz. Mana Kristofor Kolumb, bilasizlar, bu odam baribir jahon tarixida, dunyo geografiyasida misli ko'rilmagan o'sha xizmatini ko'rsatgan. Asli genuyalik bo'lgan bu odam deyishadi. Endi turli xil ma'lumotlar nimalar bor? Genuya bo'lsa, demak, Italiya. Italiya, Italiya, haqiqiy Italiya. Bu odamni kelib chiqishi haqida juda ko'p turli xil bahslar bor. Endi mayli to'xtalib o'tirmaymiz. Italiyani 6 ta shahri, Ispaniyani bir 5-6 ta shahri bunga da'vogar. Bundan tashqari musulmonlar ham da'vogarlik qiladi. Bu o'zi musulmon bo'lgan asli degan gaplar ham bor. Ammo ma'lumotlarga ko'ra, buni otasining ismi Domenico Colombo bo'lgan. Onasi Suzana Fontanarossa, asli genuyalik, Genuya o'sha respublikasida tug'ilgan. Juda ko'p sarson sargardonlikdan keyin bu odam dengizchilikni o'rgangan, boshqa nimalar, juda ko'p dengiz janglarida qatnashgan, boshqa mana aytyapmiz, hatto o'sha Usmonliga ko'p kelgan bu odam. Ammo o'sha baribir Kastiliya va Aragon qirolichasi va qiroli Ferdinand va o'sha Izabellalar bu mana shu ikkalasiga qoyil qolish kerak. O'zi bir ular o'zi bunday o'ylab qaraganda musulmonlarni Pirine yarim orolidan Andalusdan qisib chiqargan bir zolim ikkalasi mana shu podsholar. O'sha eri xotin Izabella bilan Ferdinand. Lekin mana shu ishi bilan bular butun tarixda o'zini bir ma'rifatparvar, bir haqiqiy ma'no qilib oqlab olyaptilarda. O'sha Ferdinand bilan Izabella. Chunki rostdan ham bular o'sha ulug' bir ochilishga ta'sir turtki berdi-da, bunday o'ylab qaraganda. 1492-yilning 3-avgustida Ispaniyaning Palos de la Frontera porti, bu Andalusiyada. Eng dahshatlisi G'ayrat Xo'ja Andalusiyani olgan payti mana shu ekspeditsiya keyin boshlanadi. Ispanlar Andalusiyada darhol o'ylab ko'ring. Shunday bosib oldi, oradan biroz o'tib Kolumb ekspeditsiyaga chiqadi. Ya'ni bu o'sha to'xtamaslikda, to'xtamaslik. Ko'rdingizmi? Va 3-avgust kuni 1492-yili Kristofor Kolumb boshchiligida 3 ta kemadan iborat ekspeditsiya, bu kemalarning nomi dunyo tarixiga, dunyo geografiyasiga oltin harflar bilan yozilgan Santa Maria, Pinta va Niniya kemalari o'sha kuni buyuk suzishga chiqdilar. Rostdan ham buyuk suzish. Bu bemalol qo'rqmasdan aytsa bo'ladi. Bu dunyo tarixini, dunyoning qiyofasini o'zgartirib yuborgan suzish boshlandi. Ya'ni buyuk geografik kashfiyotlarning davri boshlandi. Ya'ni buyuk geografik davr nimalar boshlangandi, lekin bu haqiqiy burilish edi. Kristofor Kolumb Kanar orollaridan o'tadi-da Sargasso dengiziga kiradi. Ya'ni mana shu dengizni ham o'sha nomi qo'yiladi. Va u San Salvador, ya'ni muqaddas qutqaruv. Endi mayli, Kolumbning o'sha sayohati haqida bir alohida qiziqarli ko'rsatuv qilamiz. Xitoyga hozir bir muxlislarimiz uzr bir joyda mulohaza bildirishibdi. Haqiqatan bu yerda nomni, ya'ni ismni xatolik ketib qoldi. Hurmatli o'g'lis, Sulaymon Qonuniyning emas, Mehmet 2ning farzandi, ya'ni Konstantinopol fotihi, Istanbul asoschisi deymizmi endi? Mana shu Sulaymon Qonuniyning bobosi. Ha, Sulaymon Qonuniyning bobosi aksincha edi. Bu yerda mana shunday bir ketib. Ha, uzr, to'g'ri. Sulaymon Qonuniyning bobosi. Men nabirasi deb boribman. Nabirasi bor. O'zim ham o'yladim shu yerda sal ana qildim-ku deb. Sulaymon Qonuniy sal keyroq yashagan-ku, to'g'ri. Kristofor Kolumb mana shu ochilishlarda va bu boyaga qarang, o'sha Osiyodan borgan o'sha nima? Mana xromosomalarni ko'ryapsizmi? Insoniyat tarqalishi. Va mana bu, mana ko'rdingiz, mana bu o'tadi, Amerikaga o'tadi bular. Xullas
endi boshqa xaritani qo'ying, boyagi xaritani qo'ying. Xristofor Kolumb mana shu sayohatdan keyin Amerika qit'asiga, Amerika yangi qit'ani kashf qildi. Ammo Xristofor Kolumb bu joylarni yangi qit'a ekanligini hatto o'lgunicha ham bilmagan. Hayrat qo'ysin. Ochgan, lekin bilmay o'tib ketgan. O'ylab ko'ring. Shunaqasi ham, shuning uchun ham u yerdagi aholi shunaqasi ham bo'lar ekanda, afsuski, endi bu uchun o'zi Kolumbiya deb atalish kerak edi hozir butun qit'a. Ammo bunga emas, boshqasiga nasib qildi. Bu yerda men mana ilmni yana bir nimasi, mana Kolumbni 4 ta sayohat ko'ryapsizmi? Mana birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi. Demak, u birinchi marta Kubaga kelib ketgan. Shunday, Kuba, mana Gaiti orollariga kashf qiladi va qaytib ketadi. Mana keyingisini ko'ryapsizmi? Ikkinchisi yana xuddi o'sha joylar, Jamayka. Deyarli shunaqa joylar. Uchinchisida demak biroz Janubiy Amerikaga tegib o'tyapti. Aynan, mana ko'rdingizmi? Ha. Lekin 4-inchisida bu aniq Janubiy Amerikaga. Nimaga kiryapti o'zi? Markaziy Amerikani. Panama taraflari. Panama qaram. Mana shu 4-ta shuni ham bir suratga tushirib olib yoki to'xtatib bemalol ko'rishlaring mumkin yoki internetda bu xaritalar bor. Mana 4-ta nimasi? 4 marta sayohat qilib, lekin qaysi yangi qit'ani kashf qilmaganligini bilmaslik uchun bilmadim. Endi bilmaysiz ta qayoqdan bilasiz. Endi juda ham yangida ixtiyor aka, ya'ni u vaqtdagi ilm fan uchun bu juda ham yangi, lekin borgan sari u ixtiyor aka qarasak pastga janubga tushib mana oxir Janubiy Amerikaga. Demak, ixtiyor aka, shu xaritadan ko'rish mumkinki, Kolumb u AQShni kashf qilmagan, AQSh hududini. Ya'ni AQSh hududiga u kirib bormagan. To'ppa-to'g'ri. Lekin Amerikaga bordi baribir. Umuman olganda Amerikaga bordi. Amerikaga ham bordi. Endi Amerikaning nomi mana shulardan kelib chiqishi uchun biz to'liqroq uzoqroq tarixini ko'ryapmiz-da. Nima uchun Amerika deb atalishi? Nega Kolumbiya emas? Nimaga Kolumbiya emas? Nega u yerdagi aholi hindular? Shunday. Endi qarang, mana kitob o'qishni afzalligini mana shu yerda men aytib o'tib ketaman. Mana kim o'sha tafakkur qilsa, shuni o'ziga olsin. Tasavvur qiling, Kolumb 10 yillar davomida 4 marta sayohat qildi. Ne mashaqqatlar bilan, qancha azob uqubatlar bilan mana shu materikda u qon ham to'kdi, jinoyat ham qildi, xavf-xatarlarga qoldi, o'zini ham bir necha marta hibslarga ham olishdi va oxir oqibat o'sha Ispaniya qiroli va qirolichasining nimasidan ham qoldi, nazaridan ham qoldi. Shu materikni kashf qilib ham, hatto unga o'sha buyuk admiral butun vitse qirolligini ham berishuvdi Amerikani. Yangi qit'tan endi hali Amerika emas. Ammo shunda ham qarang, bu odam umrini oxirigacha gumrohligicha o'tdi-da, bilmadi qayerni kashf qilganligini. Hindiston deb o'yladi u. Ya'ni bu Hindistonga yo'l ochdim deb tasavvuriga qildi. Nahotki hindlarning sivilizatsiyasi u 1000 yillarga borib taqalishini, ular boshqachaligini bilmagan. Bilmaganda qarang, demak bular o'sha dunyo qarashi uzoq, ya'ni o'qimaganligidan bo'lsa kerak-da bu. Yaxshi. Ular Hindiston esa faqat oltinni nazar tutgan. Chuqurroq o'qimagan. Amerika Vespucci esa, qarang, Florensiyalik Amerika Vespucci, notariusning o'g'li, bu bir necha 10 yil davomida Florensiyada kutubxonada ishlaydi. Tasavvur qiling, u kitob o'qiydi. U hech qanaqa dengizchi ham emas. Faqat kitob o'qiydi. Kitob o'qiydi, shug'ullanadi, qit'alarni o'rganadi, geografiyani o'rganadi, fizikani o'rganadi, astronomiyani o'rganadi Amerika Vespucci va birinchi borishida siz biladi. Hayrat qo'ja. Bu tasodifan borib qoldi, qarang. Bu o'sha taxminan nechinchi yillar? Bu taxminan qarang, 1454-1512 yil. Xristofor Kolumb bilan deyarli bu bir xil ozgina sal keyinroq boryapti. Bu Sevilyaga borgan paytda Sevilyalik savdogar Janotto Berardi asli Florensiyalik edi. Bular o'shani korxonasiga ishga kirdi. Mana Amerika Vespucci amakisini o'g'li bilan boratdi. Ikkalasi ishga kirib, hatto Kolumbni ekspeditsiyasini ular mahsulotlar bilan ta'minlab ham turgan, savdo qilib turgan. Kolumbga yetkazib berib turgan, kemaga nima kerak bo'lsa, qanaqa mahsulotlar, tasavvur qiling. Va u o'sha Kolumbni, hatto Kolumbni tavsiyasi bilan keyingi nimada ekspeditsiyada Kolumb bilan emas, boshqa ekspeditsiya bilan Amerika Vespucci Amerika Surinamga keladi, qarang. Janubiy Amerikaga keladi. Hozir o'z galan tilida gapiradigan bitta davlatcha bor, Surinam. Amerikada, Janubiy Amerikada. O'sha yerga kelib tushadi-da, nima? Amerika Vespucci. Mana o'qishni mana nimasi, yutug'i. Ko'rdingizmi? Kolumb 4-5 marta kelsam hech balan bilmadi. Bu birinchi kelishda bildi.
to'xtadi. Bu boshqa. Bu boshqa joyda, bu Hindiston emas dedi. Men o'qigan kitoblarda bunaqangi o'simliklar, bunaqangi hayvonlar, bunaqangi hasharotlar yo'q edi-ku dedi u. Ana ilm. Mana ilm, ko'rdingizmi? A bu ilm natijasida Amerikaning nomi dunyoda bironta odamning nomiga bunaqa katta joy qo'yilmagan hozir. O'ylab ko'ring, Amerika butun ikkita qitta, ikkita materik va haybat bitta qitta. Qaysi odam nomiga buncha joy qo'yilgan? O'ylab ko'ring. Bu bitta o'sha oddiy bibliotekada o'tirib bir necha yil o'g'li 10 yil o'qigani uchun butun bir kolossal nom qo'yilyapti bu odam nomiga. Temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan oldi Alisher. Qani, ko'rdingizmi? O'sha Kolumb shuncha nima qila olmagan joyni Amerika bir og'iz bitta traktat yozdi bo'ldi. Uyiga keladi-da bu odam xat yozadi, qarang. O'sha nimaga? Florensiyadagi eng badavlat oilalar bor, bilasiz, Medichilar. Lorenzo de Medici'ga bu xatida boyagi o'zini traktatini bayon qiladi. Ya'ni bu yangi qitta, bu menimcha hech qanaqangi bu Hindiston emas degan nimasini batafsil bayon qiladi. A Medici esa o'sha Florensiyalik Zadagon Soderiniga yozgan xatida nimani bayon qilib beradi, ya to'xta, Amerika degan odam meni bir og'aynim bor Amerika degan. U odam aytishicha bu yangi qitta umuman Hindiston emas ekan-ku deyapti, yangi joy. U boshqa qitta, bu umuman boshqa joy deyapti-ku deydi. Soderini esa Lotaringiya hukmdori Rene 2 ga xat yozadi. Lotaringiya o'sha hozirgi Gollandiya o'sha nimadagi, Germaniya tarafdagi. Fransiya, uzr. Lotaringiya nima gersigiga xat yozgandan keyin Lotaringiya gersigi uni atrofdagilarga aytgandan keyin nemis kartografi Martin Weltzmüller degan odam o'zini asarida bu qittani Amerika nomi bilan atashni taklif qiladi. Demak, umuman mana shu katta qit'ani Amerika deb atalishi nemis olimining taklifi bilan. Taklifi bilan. Va bu qabul qilindi. Va bu yerlar tez o'tmasdan Amerika Vespucci nomiga Amerika deb ataldi. Nechinchi yillar demak? Bu 1507-1510 yillar bo'layotgan voqealar, qarang. Christopher Columb o'lgan ozgina biroz o'tib vafot etdi, biroz o'tib bu voqealar ketdi. Bechora Kolumbning nomiga hozir bor yo'g'i bittagina davlat, to'g'ri, shtatlar ham bor. Endi albatta, Xitoyga yana bir masala bu yerda. Bu o'sha nemis olimi ismini yodimda. Weltzmüller. Baribir qiyin ekan. Mana shu odam Kolumbni ham bilgan. Kolumbni ham bilgan, ha? Kolumb birinchi borganini ham bilgan. Borganini ham bilgan, ha, bilgan. Lekin yo'q, mana bu odam bu chunki asoslab beryapti, deyapti-da. Bu aytyapti, yangi nom bu boshqa joy, deyapti. U Kolumb dedi. U ahmoq, bilmasdan Amerika Hindiston deb yuribdi u odam. O'tib ketdi Hindiston topib. Garchi birinchi kashf qilgan. Birinchi kashf, farqi yo'q ekan-da, ko'rdingizmi? Ilm. Ilm. Bitta shu oddiy shu borasizda bitta narsani ko'rasizda, yo'q, bu atashyapti bular, bu boshqacha desangiz, bo'ldi, sizning nomingizga qolyapti. Lekin yana bitta versiya bor. Men buni oldin bir ko'rsatuvda ham aytdim, adashmasam. Inglizlar buni Richard America nomi bilan ham qiyoslashadi. Bu odam kim bo'lgan? Bu odam 1440-1503 yillar, bu ham aynan o'sha Amerika Christopher Columblar bilan bir xil davrda yashagan Bristollik savdogar va kemachi, ya'ni kema quruvchisi, ham savdogar. Bu odam Gerefordshire grafligida tug'ilgan, Somerset va Bristolda yashagan. Aynan mana shu odamning homiyligida Hayratxo'ja inglizlar tomonidan birinchi marta uyushtirilgan ekspeditsiya Jon Kabot. Hozir bu odam haqida gaplashamiz. Jon Kabotni kemasini aynan mana shu odam pul bilan, ya'ni kemasini qurib bergan. Inglizlarning birinchi Amerikaga bo'lgan sayohatini o'sha boyaga Richard America. Ha, bu Jon Kabot. Jon Kabot haqida hozir aytamiz. Yana eng qiziq tarafi, bu sayohatga, ekspeditsiyaga ruxsat olish uchun Angliya qiroli Genrix 7 dan ruxsatni olgan odam ham aynan Richard America bo'ladi. Inglizlar balki, bilmadim, ular ham biroz haqdir. Mana shu odamning nomiga o'zi qo'yilgan Amerika deyishadi, lekin menimcha unaqa bo'lmasa kerak, chunki Amerika Vespuccining nomiga butun bir asar yozilyapti, traktat. Demak, u to'g'riroq. Endi o'zim man dunyo tarixida inglizlar ko'p narsani o'zlariga tortishga harakat qilishadi. Buni hisobga olsak, to'g'ri. Endi xudo biladi, u Richard Amerikasi ham to'qimi, obrazmi, uni ham bilib bo'lmaydi. 500 yil oldin. Shunday. Xullas, Christopher Columb kashf qilgandan keyin mana bu
Amerikani hozirgi Amerika Qo'shma Shtatlariga birinchi bo'lib kim keldi degan savol tug'iladi. Va siz to'g'ri aytdingiz. Ya'ni Shimoliy Amerikadan hozirgi AQSh hududlariga Kolumb ham Amerika ham kelmagan. To'g'ri aytyapsiz. Birinchi bo'lib mana bu Jon Kabot degan odam keladi. Jon Kabot. Nechinchi yillar bu? Jon Kabot aynan o'sha 1500-i 3-chi 1500-i qarang 4-chi yillar. Deyarli o'sha vaqtda. Yo, hatto undan ham oldin ekan 1497-98 yillar. Qarang, Jon Kabot Amerika qirg'oqlariga keladi. Endi ana Amerikani boyagi xaritasi ham bordi, Virginiyani. Hozirgi Virginiya orollarini bu nima qilar ekan? O'sha tekshiradi. Ya'ni Virginiya orollariga, Virginiya qirg'oqlariga keladi. 1495 yilda Angliyaga Bristolga, ya'ni Angliyaga ko'chib o'tgan savdo, ya'ni bu ham qarang, asli italiyalik ekan, Jon Kabot. Asli ismi Giovanni Antonio de Carbonaris, ismli Zadagon yordam bergan, ya'ni Jon Kabotga asli Giovanni Cabotto. Qarang, Giovanni Cabotto. Dastlab mana bu yerlarga keladi-da. Endi mana shu yerlar ko'rsatilgan kartasi yo'qmi? Ko'rsatdim. Ya'ni Atlantika qirg'oqlari. Atlantika qirg'oqlari. Jon Kabot, ya'ni Giovanni Cabotto, qarang, Bristolga ko'chib kelgan, Angliyaga ko'chib kelgan, ya'ni Italiyadan dastlab Ispaniyaga keladi, qarang. Ispan Zadagoni Giovanni Antonio de Carbonaris. Demak, Angliya tarixini ham biroz keyinroq ko'rib o'tishimiz kerak ekan. Esingizda bo'lsa, o'sha paytda Angliya bilan Ispaniya, Ispaniya ham qudratli davlat edi, to'g'rimi? Albatta. Ispaniya o'sha Usmonlilar bilan olishishga hali qurbi yetadigan davlat o'sha paytda Ispaniya edi, Ispaniya qirolligi edi. Shunda fransuzlar qo'rqib yurgan. Fransuzlar ulardan qo'rqib, hatto Usmonlilar bilan o'sha sulhlar nima ittifoqlar tuzib yurgan payt. Angliya hali endi bir oyoqqa turayotgan mamlakat. Shunday. Angliya hali Angliyaning nomi yo'q. Ha, Angliyaning haligi qudrati yo'q. U paytda Angliya hali dunyoga nimaga da'vogarlik qila olmaydigan payt. O'sha paytda boyagi Ispaniyadan Giovanni Cabotto, Jon Kabot keladi Angliyaga, Bristolga. Va u o'sha Angliyada yashaydigan ispan diasporasi bor-ku. Bilasiz, ingliz qirollari ko'pincha ispanlardan uylanishardi, Ispaniya malikalarini olishardi. Nega shunday ixtiyoriy ko'rdi? Hammasi katolik, o'sha din ham qirollar bilasiz, bir-biridan qiz olib qiz bergan. Angliya qirollari hatto Fransiya qirollaridan olgan, Ispaniya qirollarining qizlarini olgan ekanda va u yerda tabiiyki Londonda Angliya qirolligida boyagi ispan diasporasi shakllangan. Ana shu diaspora Giovanni Antonio de Carbonaris degan Zadagon aynan Jon Kabotga yordam beradi-da, qirol Genrix 7-chini oldiga olib kiradi. Buni aloqalari yaxshi edi qirol bilan va qirol Jon Kabotga yangi qittalarga, hali bular ham bilmaydi u yerni Amerika ekanligini. Yangi o'sha Hindistonga yo'l topilibdi, sen ham bor deb Jon Kabotga ekspeditsiya uyushtirib berishyapti. Va Jon Kabot boryapti-da, hozirgi qarang, yangi Angliya hududlarini, yangi Angliyani masalan rasmi bor deb qo'ysangiz, Novaya Angliya desangiz chiqadi. Yangi Angliya hududlariga suzib keladilar. Hozirgi qarang, G'ayratxo'ja, Connecticut, Maine, Massachusetts, New Hampshire, Rhode Island va Vermont shtatlarini o'z ichiga oluvchi joylarini kelib, birinchi bu o'sha yerlarni kashf qiladi. Xuddi shu ana Atlantika bo'ylarini aynan Jon Kabot nima qiladi? Kasb qiladi mana shu joylarni. Bu endi Angliyani ixtirosi edi. Bu hech qanaqa Ispaniya yoki Portugaliyaniki emas, aynan Angliyani. Demak, umuman AQShning keyin inglizcha bo'lib ketishi biroz adolatli. Shunday ekan. 1513 yilda esa Florida yarim oroliga, bu yerni hozirgacha mana ispanlar ko'p-ku, Florida, Texas, bu ham tabiiy. Chunki bu yerga ispanlar keladi birinchi bo'lib. Bilasiz, Christopher Columbus ham, Jon Kabot ham ming italyan bo'lgani bilan ular Ispaniyaga xizmat qiluvchi odamlar hammasi. Hatto Fernando Magellan ham portugal bo'lgani bilan u ham Ispaniya bilan, Ispaniyani kemalari bilan ekspeditsiyaga chiqqani, to'g'rimi? Ispaniya edi asosiy nima? Richak, o'sha paytda buyuk geografik kashfiyotlarni haligisi motori. Birinchi bo'lib Florida yarim oroliga 1513 yilda ispan konkistadori Valladolidlik Zadagon Juan Ponce de Leon keladi. Buni ham surati bor. Juan Ponce de Leon. 1565 yilda esa Shimoliy Amerikadagi ilk yevropaliklarning aholi punkti
San Agustin shahri punkt qurilgan. Mana shuni eslab qolinglar, amerikalik o'sha hozirgi vatandoshlarimiz Amerikadagi Yevropa, Shimoliy Amerika, ya'ni hozirgi AQSh hududidagi birinchi aholi punkti bu San Agustin shahri bo'ladi. Florida shtatidagi. Bu tarixiy shahar. Chunki Amerikadagi birinchi yevropaliklar qurgan ilk shahar mana shu bo'ladi. Ya'ni mana Juan Ponce de León bu ispan o'sha konkistadori Amerikadagi nimani kashf qilgan Florida shtatini va bu shaharga keyin asos solishgan. Albatta bu yerda ispanlar, portugallar, galantlar, fransuzlar va inglizlarning kurashi boshlangan. Hayrat qo'ychi, o'sha paytdayoq boshlangan. Ko'ryapsizmi? Chunki bu yerda endi mana bu Usmonlilar iloji yo'q o'ralashib qoldi-da, ular O'rta Yer dengizidan chiqa olmasdi-da. Chunki ispan to'sib oldi-da yo'lni. Turk floti ming qudratli bo'lgan bilan Venetsiya, Genoa, Ispaniya flotlari bilan kurashib Atlantikaga chiqishni o'zi bo'lmasdi-da. Atlantikaga chiqmaganmi? Yo, chiqqan, lekin bunaqa ekspeditsiya uyushtirish baribir xavfli edi-da. Uni qirib tashlash yoki janglar bilan ular yo'l qo'ymasa ham kerak deb o'ylaymanda. Ko'p o'ylaymanda, nima uchun Usmonlilar yoki mana Boburiylar shunaqa ekspeditsiyalar uyushtirmagan ekan desam, menimcha Atlantikada ular yo'l qo'ymasdi. O'sha ispan portugallar, ular bir-biriga yo'l qo'ymasdi-yu. Esingizdami, aytdik-ku, ikkiga bo'lib olgan. Tordesillas sulhi bo'yicha Ispaniya va Portugaliya dunyoni ikkiga o'zlaricha bo'lib oldi. Bu yog'i seniki, ikkinchi mana bu meridian meniki. Yerni yumaloqligini bilmasdan keyin tabiiyki u yerda Usmonli floti o'tishi bilan baribir u jangga kirishga majbur bo'lardi, bora olmasdi, qo'ymasdi. Yorib o'tishga to'g'ri kelardi janglar bilan. Yovvoy davrlarga o'xshaydi, ha, shunday. Ya'ni xuddi qarang, dunyo yarmi seniki, yarmi meniki, kim kirsa urushamiz. Shunday. Qarang, o'sha paytdayoq bular mustamlakachilikni o'shanda o'ylagan ekanda. O'shanda uje bo'lishib olyapti, ko'ryapsizmi? Ispaniya yarmi meniki bu taraf, sen bu yoqqa o'tmaysan, deyapti Portugaliyaga. Portugaliya aytayapti, bo'ldi. Afrikadan bu yoqqa meniki, Hindistonga o'tadigan yo'l. Lekin aylanib kelsa, kelo yana aylanib kelsa bir-biriga tutashib qolyapti, to'qnashib qolyapti. Xitoyga qarang, mana shu 1492 yildan boshlanganmi hammasi? 1492. 1492 yilda boshlangan yiliga ekspeditsiyalar. Yiliga tinimsiz. Kolumbdan keyin boshlandi, katta odamlar oqib ketishdi. Juda ko'ringan odam endi ekspeditsiya tuzib ketaveradi endi, bo'ldi dedi. Qirol yordam bersa bermasa zadagonlar tushunib qoldi. Ilgari faqat qirolning yordamini kutib o'tirishgandi-yu, chunki bu taraflar mavhum edi, bilmaydi-ku yo'lni. Qo'rqardi ular u yoqda, balki dunyoni bir burchagimi, u yoqda halokat nima bo'ladi, hech kim bilmaydi. Xuddi hozir mana Marsga uchadigandek gapdi o'sha paytlar. Ha, hali noma'lum. Hali noma'lum dunyo. Lekin u 1492 yilda ma'lum bo'ldiki, u yerda yer bor. Yer bor, u yerda oltin bor. Oltin bor. Olib kelyapti boyliklarini, mana qullarni olib kelsa bo'lar ekan, masalan. Olib keldi-ku Kristofor Kolumb o'zi bilan qancha narsani, ko'rsatdi qirolga, to'g'rimi? Va ketdi, qolganlari ham xuddi shunday boshlandi. Va boya aytib o'tdim, o'sha fransuzlar ham, inglizlar ham bu yerda kurash boshlaydilar. Ammo ispanlar otni qamchilab qolishga o'sha paytda baribir ispanlarning qo'lida edi hali ko'p narsa. Ispan admirali Pedro Mendes de Aviles, uni ham rasmi bor. Bu yerlarga keladi. Bu yerlar qarang, fransuzlar ham kelib qoladi o'sha paytda. O'sha boyagi Florida, Janubiy Amerika, hozirgi AQShni janubiy qismlariga, o'sha Meksika qo'ltig'i bor, Ko'rfaz. Fransuzlar ham kelib o'zicha bu yerni nima qilmoqchi bo'ladi. O'rganib bir ispanlar ularni quvib soladilar u yerdan, fransuzlarni. Hali Fransiya zaif u paytda. Ispaniya floti hali qudratli. Va ispanlar bu yerda hech kimga bermaydilar-da, o'zlari koloniyaga, ya'ni mustamlakalarga asos soladilar. 1565 yilda San Agustin, ya'ni Avliyo Agustin kuni nom, o'sha Avliyo Agustin degan bayrami bor o'sha katoliklarni. Ana shuning nomiga shu yerda San Agustin fortiga asos soladilar. Harbiy fort. Ispanlar. 16 asrning oxirlarida bu fortga inglizlarning mashhur qaroqchisi va admirali Francis Drake keladi va ispanlarni bu yerda tormor qiladi, shahar fortni talab ketadi. Francis Drake. Francis Drake haqiqatan buyuk dengizchi edi. Ham qaroqchi. Ham qaroqchi. U o'sha ispanlarni yengilmas armadani yutadi-ku, inglizlar tormor qiladi-ku Angliya qirg'oqlari yaqinida. Francis Drake Angliya flotini boshqargan. Unga qirolichani shaxsan o'zi kelib, ritsirlik unvonini beradi. Qaroqchi bo'lsa ham, ha. Chunki Angliyaga xizmati beqiyos edi bu odam.
ya'ni ispan flotini butunlay o'sha yerda nima qil tormor qiladi o'sha armadani. Va buni qarang, hatto o'sha yengilmas armadadan oldin ham bu ispanlar bilan to'qnashib yurgan ekan. Boyagi San Augustin fortini talab hatto yoqib ketgan ekan shu Francis Drake. Ixtiyoriga demak, yengilmas armadaga uni yengilmas armada bilan bo'lgan jangda Angliya flotiga rahbarlik qilish bekorga topshirilmaganiga. Chunki u inglizlar ispanlarni tormor qilib yurgan. Tormor qilgan, ularni biladi. Demak, ularni jang qilish uslubini biladi. Bekorga Drake bo'lmasa qaroqchini kim rahbar qilar edi tayinli? Drake bo'g'ozi bor, bu odam qaroqchi bo'lgan bilan bu geografiyada juda katta iz qoldirgan. Endi o'zi ko'ryapmiz, u davrlarda olim bilan zolimni ajratishdan qiyin bo'lar ekan. Masalan, o'sha Vasco da Gama juda bir katta geograf bo'lishiga qaramasdan juda katta bir zulm qilgan qaroqchi odam ham bo'lgan ekan. Shunday o'zi menimcha shu musulmonlar bu talab qilish kerak, shu odam nomini olib tashlash kerak o'zi. Bunaqangi jinoyat ishlari uchun menimcha kelajakda. Yana ham bilmadim. Francis Drake ham masalan avliyo bo'lmagan, u ham o'sha qaroq haqiqiy qaroqchi bo'lgan. U shunaqa zasadalar qo'yar ekan, tuzoqlar. Kutib turar ekan o'zini. Bu qaroqchi, bu oddiy qaroqchi emas-da, bu admiral. Uni qo'lida bir nechta o'nlab qaroqchi kemalarining flot. Ay, tizim. Tizim. Bu shuna poylab turar ekan ispanlarni. Hali oltin ortib kelayotgan kemalarga hujum qilar ekan-da, talab-talab yoqib cho'ktirib yubor ekan o'zi. Uni ispanlar rosa quvadi, topolmaydi. U aylanib qochadi u. O'sha Frans Drake bo'g'ozi ham bekorga emas. Bu o'sha ispan flotidan qochib o'tgan. Drake bo'g'ozi bu Janubiy Amerika nimada pastida Antarktidan orasida eng dunyoda eng katta bo'g'oz bor. Aynan mana shu ingliz qaroqchisi nomiga qo'yilgan. Francis Drake nomiga qo'yilgan. Ingliz qiroli Georg tarafdorlari qarang, endi mayli, keyin keyingi nimasini aytamiz. Qachon nima bo'ldi? Georgia bu yerda 18-asrda inglizlar Georgia koloniyasiga asos soladilar, boyagi Floridaga yaqin joylarda. James Oglethorpe degan odam bu yerni o'sha keyinchalik qamal qilgan inglizlar. Mayli, buni keyinroq nima qilib o'tamiz. St. Augustine qalasi haqida gap ketyapti-da. Bu qalani hali Amerika tarixida katta rol o'ynagan. Men bitta misol aytib o'tib ketaman. Atsiola filmini ko'rgan bo'lsalaring kerak hammalaring. O'sha Atsiola Seminollar qabilasining sardori aynan St. Augustine qalasiga nima deydi, qamalgan o'sha payt keyinchalik. Bu haqda mayli keyin Amerikan tarixini hali juda ko'p ko'rib o'tamiz. 1524-yilda Fransuz qirolining xizmatida bo'lgan florensiyalik Giovanni de Verrazzano, qarang, hammasi italyan bo'lgan ekan-da o'zi. Uyg'onish asri bekorga Italiyada paydo bo'lmagan. Bu hammasi italyan. Hozir Kolumb ham italyan, Amerika Vespucci ham, Cabot ham, hammasi kashf qilayotgan odamlar. Demak, barcha italyanlar borgan. Leonardo da Vinci ham ketdi-ku Fransiyaga. Da Vinci ketdi, boshqalari butun uyg'onish asri Italiyadan Fransiyaga ko'chib o'tdi-ku. Aynan Italiya o'sha paytda Italiya Fransiya qiroli Fransisk I Italiyaga kirgandi-ku. Hali janglari bor, ko'rib o'tamiz buni. Shvetsariya haqida aytib o'tdim-ku, shvetsariyaliklarni ham adabini bergan mana shu Fransuz qiroli Fransisk I edi. Fransisk I asr ispan qiroli tomonidan asrga olinganda uni Usmonli Sultan Sulaymon qutqarib oladi. Sultan Sulaymon bilan yaxshi aloqalarda bo'lgan Fransiya aloqaligi nimasi bo'lgan. Va Fransisk I davrida qarang, italyanlar o'sha Fransiyaga ham xizmat qilgan ekan. Ammo baribir hali Fransiya zaif edi, baribir otni nimani uloqni baribir Ispaniya, Portugaliya va Angliya ilib ketayotgan paytlar edi. Giovanni de Verrazzano bu ham o'sha nimaga kiradi, Fransiyani xizmati bilan Newfoundland orolligacha boradi. Newfoundland oroli bo'lsa qo'yib yuboringda. Bu juda ham katta orol Shimoliy Amerikada. Yangi orol degan ma'noni bildiradi, Newfoundland. Men chatga tashlagan suratim ham bor. Adashmasam, aynan Kabotning yurishi haqida edi u. Ya'ni uning dengiz suzishi haqida. Newfoundland o'sha yerda ko'rsatilgan. Newfoundland. Adashmasam, Kabot ham shu yerdan bo'lgan. Ha, Kabot ham o'sha yerga borgan. Abrorxo'ja oldingizmi? Mana, mana Labrador, mana Newfoundlandda. Bu bugungi kunda qayer hisoblanadi? Bu Kanada bo'lsa kerak hozir. Kanadadan bugungi kunda. Mana Labrador yarim orollari, Kanada. Mana bu Amerika Qo'shma Shtatlari bu tarafida. Xullas, 1530-yilda ispaniyalik konkistador Hernando de Soto Mississippi'ni kashf qiladi, kashf qilgan ekan.
Ular endi ichkariga kirib borishni boshlaydilar. Avvaliga qirg'oq bo'ylarini nima qilyotgandi? Aytdim-ku boya. Dastlab qirg'oq bo'ylarini sekin-sekin fortlar qurishdi, qalalar qurishni boshladi, lekin hali materikni, qit'ani ichkarisiga hali kirib bormagan edi. Chunki olinadigan oltinlar qirg'oq bo'yida ham bor edi. Shunday, shunday. Va birinchi bo'lib konkistador Hernando de Soto Mississippi'ni kashf qiladi va daryo orqali ichkariga kirib boradi. Va to Arkanzas vodiysigacha kirib keladi. Bu qaysi oqim hisoblanadi? Mississippi, Amerika buni. Yo, men aytmoqchiman, o'rta oqim yoki yuqori oqim? Yuqori oqim. O'rta, Amerika ichkarisiga kirib boryapti, Arkanzasga kirib boryapti. Va Arkanzas vodiysigacha keladi. 1540-41 yillarda esa yana bitta ispan sayohatchisi va konkistadori Francisco Vasquez de Corando Missouri daryosi havzasigacha kirib keladi. Ikkita buyuk daryo endi ularning qo'lida edi. Qarang, Missouri va Mississippi. Daryolarning ahamiyatini biz Afyun urushida bildik. Biluvdik, qarang. Aynan endi bular o'sha daryodan kirib boryapti ichkariga. Va kirib boradi va Koloradodagi buyuk dara kanyonlarni ham ana shu Francisco Vasquez de Coronado kashf qilgan ekan. Buyuk daralar bor-ku, Великий каньоны. Birinchi bo'lib shu ispan ko'radi. Ispanlar Shimoliy Amerikaga ancha ichkariga kirib qo'ygan ekan. Demak, inglizlar emas, asosiy qismini ispanlar. Keyin boya aytib o'tdim, fransuzlar ham sekin-sekin kirib boshlaydi. Inglizlar bor yo'g'i hali Atlantika qirg'oqlari, mana bu sharqiy qirg'oqlari bor-ku. O'sha yerlarida ular hali ichkariga kirishga hech qanaqangi nimasi yo'q. Kuchi ham yetmaydi hali, unaqa qurbi ham yo'q. Ammo inglizlar buni tushunib yetsa, tushunib turardilar, ular baribir Amerika ichkarisiga kirib borish kerakligi haqida doimo qirolni, qirolichalarni o'sha ularga doimo shunaqangi berib turardilar iddao. Ingliz davlat arbobi, dengizchisi va sayohatchisi va shoir hatto ulug' dengizchi Walter Raleigh, shuni rasmini qo'yib yuboring. Walter Raleigh Angliya qirolichasi Elizaveta 1-chiga Amerika qirg'oqlarida mustamlaka, ya'ni koloniya tashkil qilishni birinchi bo'lib taklif qiladi mana shu odam. Walter Raleigh Elizavetdagi hali Ivan Grozniy uylanmoqchi bo'lgan Angliya qirolichasiga bu taklif qilyapti. Bo'ldi, ochaylik deyapti, o'sha koloniya. Yangi joy, hali hech kim olmagan, ispanlar уже nima deydi, kirib kelyapti o'rtasidan. Fransuzlar ham tipirchilab qolgan, qimirlab. Biz qolib ketamiz ertaga, koloniya ochaylik tezroq deyapti. O'rtal Reli Elizaveta 1-chiga. Va qirolicha Elizaveta 1 buni o'sha nima deydi, ruxsat beradi. Walter Raleigh 1584 yilning 2-iyulida Shimoliy Karolinadagi Virginia Beach sharqiy qirg'oqlariga yetib keldi. Virginia Beachga. Bu yerda ilk ingliz koloniyasi tashkil qilinadi. Bu qanaqa edi? 1586 yilning bahorida Roanoke koloniyasi tashkil qilindi. Bu koloniya Roanoke orolidagi koloniya edi. O'sha Roanoke oroli bo'lsa ko'rsatib yuboring, Nurbek men rasmini ham tashlaganman shekilli. Roanoke koloniyasi bir necha 10 yil davomida bu orol sirli ravishda bu yerda ingliz nimasi mustamlakasi keyin yo'q qilingan. Buni inglizlar hozirgacha alam bilan eslashadi. Nega? Morgan o'sha yerga koloniya tashkil qilishgan, bir necha 100 odam u yerga tashlab kelingan. Mana bizniki bo'ldi, Angliyaning mulki bo'ldi. Shu yerdan endi shahar qurasanmi, nima qilsang qil. Biz qaytib kelganimizcha xullas inglizlar boradi, oradan nimalardir bo'ladi, shu bir necha yil qolib ketadi ular. Qaytib kelsa nom nishon yo'q. O'sha Roanoke oroli sirli ravishda bironta odam yo'q u yerda. Hozirgacha bu sirligicha qolyapti. Uni kim ularni o'ldirib tashlagan bo'lishi mumkin? Bilmadim, balki o'lganmi, balki boshqaqa suzib ketib qolganmi o'zlari bilmasdan. Bir yegulikni olib kelmoqchi bo'lganmi? Bu xaritasi o'sha Roanoke orolini ko'rsatib yuboring. Birinchi nima? Roanoke koloniyasi inglizlar tomonidan tashkil qilinadi, ammo sirli ravishda yo'qotiladi. Inglizlar shunda tushunib yetdiki, endi yo'q dedi, orol parol emas, endi to'g'ri ichkaridan, materikni ichkarisidan koloniya qilishimiz kerak. Ya'ni bir jiddiyroq kirishimiz kerak bunga degan o'sha talablar, ya'ni qarashlar boshlandi. Biroz o'tib inglizlar Susquehanna daryosi bo'yidagi Chesapeake qo'ltig'ida qulay joylashgan joyda dastlabki ingliz koloniyasiga asos soladilar. Endi bular materikni nimasiga kirib bordilar. Yo, bu emas. Yo, yo, chatda bir xarita ham bor edi. Demak, o'sha baribir o'sha qirolicha Elizaveta bilan bog'liq ekanda birinchi nima?
birinchidan. Mana ikkinchi yuborilgan xaritada qizil bilan Roanok oroli belgilangan. Abror xo'ja. Shunday. Yo, bu xarita emas. Bu o'sha 1529-yildagi xarita. Xo'p. Taxminan o'z qayerda edi ixtiyor aka u? Roanok oroli taxminan. Taxminan o'sha boyaga aytdim-ku, Amerika, Shimoli Amerika qirg'oqlarida, bu yerda yo'q menimcha. Mana shu yerlarda bo'lsa kerak taxminan. Hozir keyingi xaritada aniqroq ko'rilgan. Shunday, shunday. Keyin yana bir nimani aytib o'tib ketay, buni o'sha aytish esimdan chiqibdi. Amerikani kashf qilishida yana musulmonlarning roli yana bor deyishadi. Bu yerda o'sha nega olib chiqmayapmiz xarita? Mana endi biroz kattalashtirsangiz. Mana bu yerda ekan Roanok oroli mana. Mana shu. Mana shu orol. Mana shu yerga qoldirib ketishadi. Shundaymi? Shunday, shunday. Keyin yana bitta nima versiya bor. Hayrat Xo'ja buni aytib o'tib ketmayapman. Kolumbdan salkam 150 yil oldin Mali sultoni Abu Bakr II juda katta ekspeditsiya uyushtirganda Amerikaga, o'sha yangi qit'aga. Bu yuzlab kemalar bo'lgan, bahaybat ekspeditsiya bo'lgan. Va o'sha Abu Bakr II o'sha yerga ketganda keyin qaytib kelmagan. U umuman topilmagan. O'sha qit'aga mana shular borgan degan. Bu qayerdagi ma'lumot bu? Bu ma'lumotlar juda ko'p nimada bor, internetda ham bor, kitoblar ham bor bu haqida. Abu Bakr II 1331-yilda o'sha nimada sayohat uyushtirgan deyishadi. Lekin qaytmagan. Yo, bu ham o'sha bezvisti deydiku nima deydi? Domdaraks. Endi bor bu yerda janglar bilan nima bo'lgan bilmasak, endi ular balki o'sha boya aytib o'tdik, aytdim-ku. Ko'p ma'lumotlar bor. Ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra, o'sha keyinchalik ispan konkistadorlari, o'sha Braziliyaga borgan portugallar ham o'sha musulmonlarga, musulmonlardan qolgan balki juda ko'p nimalarni yodgorliklarni yo'q qilib tashlagan bo'lishlari ham mumkin. Yoki o'zlariga o'zlashtirib olganmi? Nima bo'lsa bo'lgan, buni endi ular aytmaydi. Ya'ni chiqarmaydi ular bu narsalarni. Shuning uchun mana shu nimalar hozirgacha qarama qarshiliklar bor-da musulmon tarixchilari bilan g'arb tarixchilari o'rtasida doimo mana shu bo'yicha bahslar ketadi. Endi so'nggi asrlardagi biz o'sha ilm bilan biroz kamroq shug'ullanganligimiz sababdi bu. To'g'ri, ular har qanday bosqinchi baribir bosib olgandan keyin o'sha joyni, madaniyatini, tilini, uni tarixini yo'qotishga bari harakat qiladi-da. Mana o'zimizda uzoqqa bormaylik, o'zimizda ham qancha hozir mana degan olimlarimiz ham hozir garangsirab yuribdi, material topolmasdan. To'g'risi. Yaqin tariximizni ham hatto bilishmaydi. U nima bo'lgan, xudo biladi. Yo'q qilganmi, uni tashib ketganmi? Bular ham hech gap emas-da, 500-600 yildan beri katolik dunyosi, xristian dunyosi u yerda xo'jayin nima qilsa qilyapti? Yo'q qiladimi, xohlagan cho'ktirib yuboradimi, uni nima qila olmaysiz-ku? 1609-yilda endi Gollandiya ham burnini suqishni boshladi. Xitoy akam aytadiku, topdingiz dedi. Aynan hozir mana shu savolni bermoqchi edim. Axir dengizlarda ali bir o'ynab yurgan emasmidi gollandlar? Yo, gollandlar sal keyinroq bo'ldi, chunki Gollandiya revolyutsiyasi bo'ldi-ku, ular ispanlarning zulmi ostida edi. Gollandiya burjua revolyutsiyasidan keyin Gollandiya oyoqqa turdi. Bu nechinchi yillar? Bu 1600-yillardan boshlab Gollandiya oyoqqa turdi. Ya'ni ispan zulmini uloqtirib yubordi ular. Vilgelm Oranski boshchiligida yangi dinastiya o'sha Gollandiyaga hukmronlikka keldi. Gollandiya burjua revolyutsiyasi g'alaba qozondi va Gollandiya qanaqadir shunaqa qisqa vaqt ichida g'ayrat qildi. Kichkina hudud. Butunlay hayratlanish kerakda. Mustaqillikka erishdi. Arzimagan 20-30 yil ichida ular dunyoga hukmronlik qilishga o'zi talab qila boshladi. Tasavvur qiling. Ular Angliya bilan bellashadi kerak emas. Sal qoladi Angliyani yutib qo'yishga, jahonga hukmronlik qilish. Hali ingliz-golland urushlarini ham ko'rib o'tamiz dengizlarda.
ozgina bo'lmasa Gollandiya dunyoga olib qo'yish, hozir Golland tilida gapirishimiz mumkin edi. Ingliz tili emas. Hozir dunyo tili ingliz emas, Golland tili bo'lishi ham mumkin. Haqiqatan kichikligi jihatidan Angliya va Gollandiya bir-biridan katta farq qilmaydi. Farq yo'q. Ikkalasi ham kichik. Shunday. Dengizchilikni asl nimasi Gollandlar o'rgatgan-ku. Hamma inglizlar ham o'zi Gollandiyada o'rgandi ko'p narsani. 1609-yilda Gollandiya birinchi kompaniya ham Gollandiyada tuzilyapti. Ost-India kompaniyasi. Qarang, ular kompaniyani ham birinchi bo'lib tuzyapti. Burjuaziyada mana kapitalizm. Ya'ni o'sha rivojlanishni qarang, qanday tezlik bilan. Va o'sha kichkinagina Gollandiya Gollandiyaning Ost-India kompaniyasiga xizmatga kirgan Henry Goodson, Henry Hudson o'zi asli ingliz bu odam. Henry Goodson dunyoning yangi ko'rfazlarini kashf qila boshlaydi Amerikada. Yangi. Shuning uchun Goodson ko'rfazi deb ataladi. Xo'sh, savol. Goodson ko'rfazi. Demak, uning nomi. Aynan o'sha Henry Hudson bu odam. Ha, ingliz bu. Goodson qaysi tilda bu? Goodson ingliz tilida. U Angliyadan xafa bo'lib Gollandiyaga keladi, ishga kiradi. Yo, nega Hudson Goodson bo'lib? Gollandlar Goodson deydi-da, uni inglizlar Hudson. O'zi ismi Hudson. U o'zi asli Sir Henry Hudsondir. Bu 1570-yil Londonda tug'ilgan. Goodson 1607-yil buni qarang, Moskva savdo kompaniyasiga ishga kiradi. O'sha Ivan Groznelar davrida, Yelizaveta davrida Moskva kompaniyasiga asos solindiki, inglizlar o'yladiki, mana shu rus orqali biz Hindistonga boramiz. U xomtama bo'ldi-da ular. U masofani uzoqligini hali ular tasavvur ham qila olmaydi. Lekin qarang, harakatlar bo'lgan ekanda, ko'rdingizmi, bu yoqda ispan, frans, ispanlar, portugallar xo'jayinlik qilyapti-yu. Shular bilan to'qnashmaslik maqsadida ular boshqa yo'l bilan bormoqchi bo'lgan, aylanma yo'l bilan. Shimoliy Muz okeani orqali yoki Rossiya orqali, rus yerlari orqali. O'sha Moskva kompaniyasi bekorga asos solgani yo'q inglizlar. Ular Hindistonga yo'l ochmoqchi edi boshqa yo'ldan. Mayli Kolumb ular, mayli Kolumb boshqa yo'ldan boribdi, biz umuman boshqa yo'ldan boramiz Hindistonga degan ma'noda. Va o'sha Henry Hudson Moskva savdo kompaniyasiga xizmatga kirgan va Osiyoni shimoliga sayohat uyushtirgan. Osiyoni shimoli bu Shimoliy Muz okeani. Buni qarang, u yangi Novaya Zemlya arxipelagigacha boradi. Shimoliy Muz okeanidagi hozir Rossiyaga tegishli yangi yer orollarigacha boradi. Muz sovuq. Ammo dahshatli sovuq va muzlardan o'ta olmay va Hindistonga yo'l topa olmagan o'sha bechora Henry Hudson ming bor afsuslar bilan Angliyaga qaytadi va uni kompaniyadan ishdan haydab yuborishadi. Xafa qilishadi uni. Shuncha pulimizni oqlamading sen. Hindistonga yo'l ocha olmading. Nimaga u yoqda yo'l bo'lmasa bizni ahmoq qilasan deb uni nima qilishdi. Va Henry Hudson xafa bo'ldi-da Gollandiyaga borib o'sha Gollandiya kompaniya, Ost-India kompaniyasiga ishga kiradi. Va u haqiqiy Gollandiya uchun topilmaga aylandi-da bu odam. Mana senga. Xuddi italyan Kolumb Ispaniyada gullagandek. Mana oydinlarni nimasiga yetmasang, ular boshqa davlatga xizmat qiladi. Ularning qadriga yetadiganlar qoladi. Qadriga yetmasang, u odamlar ertaga boshqa davlatni ko'kartirib yuborishi mumkin. Ko'ryapsizmi? Shuning uchun ziyoli ilmli odamlarni ushlab qolish kerak. Ularni iqtisodiy qo'llab-quvvatlash kerak, kerak bo'lsa. Va yangi yer orollarigacha qarab va yo'nalish yana qarang, u baribir shuni masdan qaytmagan ekanda. Yo'l top deshdi-da unga endi Gollandlar. Inglizlarga Goodsonga. Goodsonga. Va u yana o'sha tarafga qarab suzatdi. Juda aliga odam bo'lgan ekanda, Qaysar. Qaysar. Bari topaman shu yerni. Ammo yana o'sha o'ta olmaydi-da havoning. Bu Afrika, Afrika men. Bu ne katta kichkina makarta. Bu endi 1500-yillardagi xarita bo'lganiga, ya'ni ekranda turishini qo'yishadi. Goodson endi ob-havo ham ba'zan yordam berib yuborar ekanda insoniyatga qarang. O'sha kunlari dahshatli nima bo'ladi? Ob-havo juda ham qattiq kelgani uchun shamol dahshatli bo'lib, u orqaga qaytadi va o'sha Gollandiyaga emas, u shimolga qarab suzib ketadi. Ya'ni shimol g'arbga qarab va g'arbga qarab suzib o'sha Islandiyadan o'tadi, Grenlandiyadan o'tadi, hozirgi Newfoundland orollariga kelib qoladi. Yana u ham, u ham. Bu 3-chi kelish. 3-chi, qarang. Kabot boshladi. Kabot boshladi va keyin bir ispanlar kelib, va mana endi Gollandt. Gollandt, ya Goodson. Goodson. Henry Goodson o'zi ingliz, Newfoundland oroliga yetib keldi. Newfoundland degani o'zi aslida yangi topilgan yer ma'nosida keladi. Yangi topilgan yer. Va mana shu orolga kelib qoldi. Va Goodson bu yerlarni juda ham tekshiradi. Goodsonning nimasi, G'ayratxo'ja, u qolgan
mana bu ispan konkistadorlaridan va boshqalardan buni farqi bu o'rganadi. Bu birinchi bo'lib nima uchun Gudzon buyukroq ulardan ko'ra? Gudzon u yerlarni tahlil qilishni o'rgandi. Yozdi, kartaga kiritdi, hayvonlari haqida, o'simliklari haqida, relyefi haqida, qanaqa daryolari bor, hammasini u chizib-chizib o'rganib, xaritaga kirib, ya'ni dengiz kitobiga kiritadi ma'lumotlarni. Qarang. Va bu yerda uni xaritasi bor ekan. Abroxo'ja xaritasini olib chiqsang, ya'ni aynan Genri Gudzonning Shimoliy Amerikaga kelganligi. Genri Gudzon 4 oy davomida Amerika qirg'oqlarini tadqiq qiladi. Mana, ko'rdingizmi? Mana. Qarang, Labrador yarim oroli to'liq ko'r, mana. Mana shu yerga. Demak, qizil chiziqda 1609-yilgisi, keyin 1610-11-yillar. A, demak, daryoning Gudzon deb atalishi ham u bejiz emasda, kirib borgan o'sha yerlarga. Mana qarang, Gudzon nima? Gudzon qo'ltig'i. Nimasi, ko'rfasiz? Hozir Gudzon nomi bilan juda ko'p narsa bor. Gudzon shuning uchunda, chunki u tekshiradi u yerlarni. O'rganadi. O'rganadi, ichkariga kiradi, o'sha daryolarga kirib chiqadi, o'rmonlarini o'rganadi va natijada Gudzon juda ko'p joylarni ko'rib, tekshirib chiqadi. Eng qizig'i u Amerika qirg'oqlaridan qaytib kelayotgan paytda, qarang, birinchi bo'lib 11 o'sha 1609-yil 11-sentyabrida buni Amerika tarixiga buni kerak bo'lsa, o'sha Amerika tarixida juda ham ahamiyatli data dedik-ku, bu sana 1609-yil 11-sentyabrida Genri Gudzon Manhattan orolini kashf qilgan. New York. Manhattan orolini Genri Gudzon kashf qiladi. Ko'ryapsizmi? Bugungi kundagi New York. Bu o'zi aslida Manhattan degani Algonkin hindular tilida qirli orol yoki kichik orol ma'nosini berar ekan. Demak, mana shu joylar taxminan. Aha, taxminan o'sha New York tarafda. Pastda. Keyinchalik bu orolni yangi Niderlandiya koloniyasi deb atashgan. Ya'ni bu yerda galantlar aynan Gudzonning xizmatlari bilan galantlar bu yerda koloniya tashkil qilishdi. Demak, AQSh yo'q, hali inglizlar bu yerni ololmagan. Olmasdan oldin galantlar bu joyni Gudzonning xizmatlari tufayli bu yerda koloniya, mustamlakat qildilar bu yerni. Boyagi joylarini sekin-sekin o'zlashtirib, mana shu Manhattan orolini ham hindulardan sotib oladi. Arzimagan pulga. $20 shunaqa sotib olishadi. Hozir aytib o'taman buni. Mana. Oradan bir oz o'tib bu yerga kelgan yangi Gollandiya koloniyasining gubernatori Peter Minuit Manhattanni 60 guldenga, ya'ni $24 hozirgi pulga taxminan 2000 3000 dollar ekan. Ana Manhattanni qarang, arzimagan pulga Peter Minuit sotib oladi va bu yerni yangi Amsterdam deb ataydi. New Yorkning birinchi nomi yangi Amsterdam, New Amsterdam bo'lgan. New York hozir New Yorkning nomi yangi Amsterdam deb atalgan. Gollandlar uni keyin inglizlar gollandlardan tortib oladi-yu, Surinamga almashtirishadi-yu. Undan keyin ular New York deb atashadi. $24 sotib olgan ekan. Unda ham hindular buni laqillatib ketgan deyishadi. Aslida u hech qanaqa hindularning yeri ham bo'lmagan ekan. Shuna savdolashga kelgan ekan, hindular buni laqilladi bizni yer deb. Endi to'g'ri, balki hindular u yerda adashmagandir. Endi yevropaliklarda shunaqa anekdot bor-da, hindular laqillatgan haligini. O'zi u yerda nimadir bo'lganmi? Orol bo'lganmi? Yo'q, o'rmon orol, o'sha savdolashadigan joy bo'lganda u yerda kelib bir-biri bilan teri almashishadi. Haligi mo'yna almashishadi. Ya'ni o'ziga tegishli bo'lmagan mulkni qaydir hindu sotib ketganlar. Shuna hindu aldab laqillatib ketgan. Umuman hindu prosta haligi joy bo'lgan, bir bo'sh joy bo'lgan. Hindu bilan laqillatib ketgan meni aytdi deb aytishadi. Lekin nima bo'lganda ham yutdida ular $24 arzimagan pulga. Ixtiyor aka, bu hali bir odam tursa yondagi narsa uni palonchi so'mga berasizmi desa, olaver deydi. Shunday bo'lgan ekan. Bersang bo'ldi, ha, shunday bo'lgan. Bu bugungi kundagi Manhattan. Mana shu orol $24 sotib olingan. Ya'ni bu tarixda qoladigan hozir menimcha bu 24 trillion ham qimmat bo'lsa kerak. Ya'ni men shuni narx chiqarishga qiynalinadi bu yerda. Mana shu, demak, $24 orol. Shunday. 60 guldenga sotib olgan ekan. Boyagi hindulardan. Algonkinlardan. Va bu yerni yangi Amsterdam deb atashgan. New Yorklik o'zbeklar mana bu joyni yaxshi biladi. Hozir juda ko'p vatandoshlarimiz. Ixtiyor aka, hozir bir narsaga e'tibor beryapman. Gudzon ham Hindiston qidirganmi? Guds.
Yo, Goodzone endi amerikaligini bilardi u paytda, chunki Goodzone nima edi-ku? Ya'ni men aytmoqchiman, Hindistonni qidiraman deb yana bu yerga kelib qoldi. Ha, Goodzone ham Hindistonni qidirgan o'zi aslida. Lekin bu yerga kelib qoldi. Ya, to'g'ri. Hindiston o'zi juda rol o'ynaganda, Hindiston, Xitoy bu dunyo taraqqiyotida nihoyatda katta rol o'ynagan ikkita sivilizm, tamaddun. Hind va Xitoy tamadduni. Eng qizig'i, Goodzone qaytishda Angliyaning Dortmund portiga kirib o'tadi. Ya'ni zapas nima? Zaxira, zaxira qilish uchun. Va inglizlar uni 7-noyabr kuni 1609-yil ingliz hukumatı uni ushlab oladi va Kema jurnalini ko'rsatishni talab qiladilar. O'zi ingliz, lekin gollandlarga xizmat qiladi. Inglizlarning o'sha Dortmund portida, tamojnida, ya'ni o'sha bojxonada undan talab qilishadi. Kitobni ko'rsat, davaydi. Boyagi nimani, qayerga bording, nimani kashf qilib kelyapsan? Qarang, bu geografik kashfiyotlar qanchalik qadrlangan o'sha paytda yevropaliklar tomonidan. Har bir kemani tekshirib ko'rishgan, nima bor, nima qilib keldi bular, qayerdadir orol kashf qilib keldimi? Ko'ryapsizmi, qanday? Bu qonuniymi? Qonuniy emas, lekin qarang, Goodzone halol odam sifatida o'zi ingliz. Mana halollik qanday bo'ladi, g'ayrat qo'ychi. U ingliz-ku, u o'zini vatani uchun kerak bo'lsa jon kuydirib, mana shu ma'lumotlarni qaytanga Angliyaga berib yuborsa yaxshi emasmidi? Lekin u halol odam sifatida u Gollandiyaga xizmat qilyapti, Gollandiyaning nonini yeyapti. U halol odam sifatida Angliyaga bermaydi boyagi nimani? Kema jurnalini. Kema jurnalini yo'q deydi. Meni o'ldirasam, otasam bermayman bu kema jurnalini. Faqat bu jurnalni Gollandiya, Londondagi Gollandiyaning elchisigina oladi bu jurnalni deydi. Va rostdan ham jurnalni Gollandiya elchisi olib ketadi kelib. Goodzone'ni hibsga olishadi. Nima asosda hibsga olishadi uni? Chunki boyagi narsalarni bizga ko'rsatmading, bizga nima qilding? Ya'ni u vaqtda kim kuchli bo'lsa, adolat uniki bo'ladi. Angliyada-da, chunki Angliyaning nimasida bo'layotgan voqealar portida. Albatta uni qo'yib yuborishadi va boyagi nima hava boyagi o'sha dengiz jurnali Amsterdamga yuborildi va bu inglizlarga juda qo'l keldi va Goodzone boyagi joylarda yangi Gollandiya koloniyasiga asos soldi gollandlar. Ya'ni gollandlarga qo'l keldi. Gollandlarga qo'l keldi. Inglizlarga qo'l keldi deb atash ketgan. Qarang, gollandlarga qo'l keldi va Goodzone'ning yordami tufayli gollandlar yangi Gollandiya nimasini tuzib oldilar, koloniyasini. 1610-yilda Goodzone endi vatani Angliya flotiga xizmatga kiradi. Endi bo'ldi, mayli, Gollandiyaga mana xizmat qilib berdim, endi Angliyaga. Va u endi Angliyaga xizmat qilib, endi bu ham Amerikaga, yana o'sha yangi qit'aga qarab suzishni endi u endi inglizlarga o'rgatdi. Ko'p mana ko'rdinglarmi, gollandlar ilib ketdi qancha joyini. Endi biz borishimiz kerak. Biz tashabbus qilishimiz kerak, u joylar inglizlarniki bo'lish kerak degan taklifni Goodzone aytdi. 1610-yilda Genry Hudson, ya'ni Goodzone, bu kemani nomi ham mashhur bilasizlar. Discovery kemasida, ko'rdingizmi? Shu kemadan olingan. Discovery kemasida yana Amerika qirg'oqlariga suzib ketadi. Goodzone endi Goodzone daryosini New Jersey shtatidagi Hudson okrugi, hozir shular nomiga qo'yilgan. Mana amerikaliklar bo'lsa biladi buni. O'sha Goodzone daryosi, boyagi Hudson okrugi, New Yorkdagi Genry Goodzone ko'prigi, New York shtatidagi Goodzone shahri mana shu buyuk dengizchi va sayohatchi Genry Goodzone'ning sharafiga qo'yilgan. Chunki arziydi. Shu odam tekshirgan va o'sha joylarni kashf qilgan. Boyagi Amsterdamni endi taqdiri nima kechdi? Yangi Amsterdamni, New Yorkni 1664-yilda yangi Amsterdam inglizlar tomonidan bosib olinadi. Bu Anglo-Gollandiya urushlari davrida. Buni hali ko'rib o'tamiz. Ingliz-Gollandiya urushadi. Juda katta janglar bo'ladi dengizda. Va inglizlar gollandlardan yangi Amsterdamni tortib oladilar, hozirgi New Yorkni. Keyinchalik o'sha sulh natijasida bular Amerikadagi Surinam degan joyni aytdim-ku boya. O'sha birinchi Amerika Vespucci borgan joy. Surinam degan joy bor Janubiy Amerika. Janubiy Amerikaning shimolidagi. Shimolida. Yagona golland tilida gapiruvchi. Mana agar futbolga qiziquvchilar bo'lsa juda ko'p biladi. Gollandiya terma jamoasida qora tanli o'yinchilar bor. Mana Rijkaard degani bo'lgan, Kluivert, hammasi o'sha Surinamlik o'zi asli. Surinamliklar. Ana shu Surinamni inglizlar gollandlarga New Yorkga almashib olishadi. Ya'ni faqat New Yorkga emas, yangi Gollandiya koloniyasini endi inglizlar o'zlariga tasarrufiga oladilar. Surinamni o'rniga Surinamni beradilar.
va mana shu shaharni endi New yangi Amsterdamni nomi endi New York deb atala boshlandi. New York nima degani? Bu ingliz qiroli Yakov 2-ning nomiga berilgan Gersk Yorkski. Haligi aytadiki, ya Yorklarniki bo'ladi yoki Lancasterlarniki bo'ladi, Angliya deydi-ku. Aynan Yorklar keyin qirol bo'ldilar. Yakov 2 Gersk Yorkski sharafiga New York deb atala boshladi shahar. Angliya qirolining nomiga berilgan New York nomi. A boyiga Surinam xaritasini ko'rsatib qo'yasiz, Shokirjon. Chatda surati bor, ya'ni biz bilaylik New York shahri qayerga alma, ya'ni birinchi navbatda bu o'sha $24 sotib olingan Manhattan va uning atrofidagi New York shahri, keyinchalik Janubiy Amerikadagi New Yorkdan lekin hududi juda katta bo'lgan joyga almashtirilar ekan. Surinam. Yo'q, faqat New York emas. U yerda aytdimki, Yangi Gollandiya nimasi mustamlakasi. U yerda faqat New York emas, qolgan atrofi hamda butunlay almashtirib olindi-da. U yerdagi demak, Gollandiyaning mustamlakasi to'liq olindi-da, o'rniga bu Surinam inglizlarniki. Inglizlarniki. Buni almashib olishdi-da. Qarang, ixtiyor aka, juda g'alat, ajoyib holat. Janubiy Amerikada inglizlar yo'q. Yo'q, bu yerda inglizlar aqli ishlab qoldi. Bit faqatgina Gayana qolgan. Hayratxo'ja, nima uchun ular kallashlar? Chunki bu yerda ispan va portugallarning qarshiligi ko'p edi-da. Shuning uchun ular bular bilan urushib o'tirgisi kelmadi. Ular shimolga chiqib keta qoldi. Shimolga chiqib keta qoldi. Faqatgina Gayana qoldi. Gayana qoldi. To'g'ri, ozgina joyi qoldi. Surinamni berib yuborishdi gollandlarga. Chunki bu yerda fransuz va britanlardan, mana fransuzlardan Gviana, fransuz Gvianasi. Shunday, shunday. A Britaniyadan esa Surinam va Gayana bor. Gayana bor, to'g'ri. Surinamni berib yubordi, Gayana qoldi, lekin qolgan hammasi ispan va portugal. Hammasi ispan portugal, to'g'ri. Natijada mana shu joylar Angliyani qo'liga o'tdi, boyagi shimoliy sharqiy Atlantika qirg'oqlari. Xo'sh, ingliz kolonializmi qachon boshlandi? Ingliz mustamlakachiligi qachon boshlandi? Ingliz mustamlakachiligi G'ayratxo'ja 1607-yildan boshlandi deb olinadi tarix bo'yicha. Nechinchi? 1607-yil ingliz kolonializmi Shimoliy Amerikada boshlandi. Bu boya aytib o'tdim, 1584-yil Sir Walter Raleighning Shimoliy Karolinaga ekspeditsiyasi bilan boshlangan edi. Va bu yerlarni qirolicha Elizaveta I ga taqdim qilinishi, qirolicha esa bu joylarda aynan qirolicha Elizaveta I bu joylarni Virginia deb atagan. Qirolicha nom bergan Virginiyaga. Virginiya o'zi dastlab mana shu qirolicha birinchi bo'lib Virginiyaga o'sha nima nom beradi Amerika. Aynan shu qirolishan davrida boshlandi-da nima kolonializm Angliyani. Angliyaning dunyoga chiqishi o'zi aynan shu qirolicha davrida kuchaydi-ku. Ya'ni yengilmas armadani yengilishi va Britaniyani sekin-sekin dengizlar hukmronligiga aylanishi aynan mana shu Elizaveta I davrida boshlangan. Xullas, boya aytib o'tdim, Roanoke oroli koloniya qilindi, ammo ushbu yer keyinchalik yo'qoladi va Shimoliy Amerika yerlarini o'zlashtirish uchun endi inglizlar London kompaniyasiga asos soladilar. Kompaniya ta'sischilari, qarang, birinchi bu kompaniya boyagi o'sha West Gollandiyani West India kompaniyasidan keyin bo'lgan ingliz kompaniyasi. London kompaniyasiga asos solgan ta'sischilar Thomas Gates, George Somers, Richard Hakluyt, kapitan Edward Wingfield, mana shu buyuk insonlar ingliz o'sha kompaniyasiga asos solgan va bular sekin-sekin Shimoliy Amerikaga o'zlarini kolonializmini siyosatini boshlaganlar. Hozirgi Shimoliy Karolinadan Gudzon daryosigacha, Atlantika qirg'oqlaridan to Tinch okeani qirg'oqlarigacha mustamlaka qilinishini maqsad qilgan ekanlar. Qarang, nechinchi yil? O'sha 1607-yil boshlayapti-ku. O'shanda mana shu kompaniya maqsad qilgan ekan mana shu yerdan boshlab to bu yoqqa chiqishni, Tinch okeaniga chiqishni. To'liq mana shu hududlarni mustamlaka qilishni maqsad qilgan ekanlar inglizlar. <coughs> 1606-yilning 10-aprelida ingliz qiroli Yakov I xartiyaga imzo chekadi. Bu xartiya, bu hujjat tarixiy hujjat edi Amerika tarixida. Qarang, nima bu, qanaqa hujjat? Yakov I imzo chekayotgan xartiyada ingliz koloniyalari 13 ta koloniyaga bo'linadi. Bu 13 ta shtat edi. Birinchi 13 ta shtat. Yakov I ana shu xartiyasi bilan birinchi 13 ta shtatni belgilab berdi
Amerika Qo'shma Shtatlarining asoslanish boshlanishi Angela qiroli Yakovning o'sha xartiyasi bilan boshlanadi. Eng qizig'i qarang, bu hujjatga ko'ra yangi asos solingan 13 ta koloniyani nazorat qilish kengashi tuziladi. 13 ta koloniyani nazorat qilish kengashi Angliyada turadi, tasavvur qiling. Mana qirol tayinlaydigan lordlar o'sha koloniyalarni nazorat qilish kengashini tuzdilar Angliyada. Va u kengash a'zolari faqat qirol tomonidan tayinlanadi. Qirol o'zi saylab qo'yadi boyagi kengash. Bundan ham eng qizig'i G'ayrat Xo'ja. Endi koloniyalarni o'zidan boshqaruvchi yana 15 ta a'zodan iborat yana bitta kengash tuziladi. Ko'ryapsizmi? Bitta kengash Angliyada turib boshqaradi, yana 15 kishidan iborat kengash esa bu yoqqa keladi to'g'ridan to'g'ri. Amerika hududlariga kelib boshqaradi. Bular bu yerni boshqarib turadi-da, boyagi kengashga atchot hisobot berib turadilar Londondagi kengashga. Ko'ryapsizmi? Mana shunday qilib Amerikani nimasi boshlangan. Xartiyaga ko'ra koloniyalar ingliz fuqarolari barcha harbiy majburiyatlardan ozod qilinadi G'ayrat Xo'ja. Kim mana shu yerlarga kelib yashasa, u ingliz Angliya armiyasiga bormasligi ham mumkin urushlardan. Nima qilib? Hech kim bu yoqqa kelgisi kelmaydi-da Angliya. Kim o'zini joyini tashlab ketgisi keladi? Ularga qandaydir nima berish kerak-ku? Ularni tortadigan bir motivatsiya berish kerak-ku. Va boyagi xartiyaga ko'ra kim bu koloniyalarga kelib joylashsa, harbiy majburiyatlardan ozod qilinadi. Koloniyada Anglikan cherkovi hukmronligi o'rnatiladi. Mana ingliz cherkovi sizlar bilan boradi. Xohlagancha sig'ininglar. Barcha mustamlakachilar va ularning avlodlariga esa Angliyadagi barcha huquq va erkinliklar beriladi. Kim bu yoqqa borsa bo'ldi. Angliyadagi barcha erkinlik va huquqliklardan oladi, bahramand bo'ladilar. Mustamlakachilarga tezroq Tinch okeani qirg'oqlariga chiqish va oraliqdagi yerlarni koloniya qilish vazifasi topshirilgan, ko'rdingizmi? Bu yoqqa borasan, lekin vazifang tezroq bosib olasan mana bu joylarni. Sizlarga mana hamma ligota. Angliyadan ketdi, borda o'sha yerga joylash, hamma narsa bor, armiyaga olinmaysan. Mazza qilib o'sha yerda ekin ekasanmi, nima qilsang qil, faqat butun mana shu joylarni Angliya tojiga bo'ysundirib berasan, deyilyapti. 1606-yilning 19-dekabrida Angliyaning Blackall portidan 3 ta kema, qarang, birinchi mustamlakachilar bilan 3 ta kema chiqdi. Bular Amerikaning otalari edi o'sha Amerika koloniyasini. Hali Amerikada inglizlar kam edi, yo'q edi deyarli. 1606-yilning 19-dekabrida Angliyaning Blackall portidan 3 ta kema chiqadi. Susan Constant 100 tonnalik kema. Gospite 40 tonnalik kema va Discovery 20 tonnalik kemalar bortida ilk 100 dan ortiq mustamlakachilarni olib yo'lga chiqadilar. Mustamlakachilar rahbarlarini olib yo'lga chiqadilar. Endi ichida boshqa odamlar ham bor edi. Ekspeditsiyaga umumiy rahbarlik esa kapitan Christopher Newportga topshiriladi. Newport. Bu birinchi mustamlakachi, eslab qolinglar. Rasmiy ham bo'lsa kerak, Nurbek, Christopher Newport birinchi mustamlakachi bo'ladi. U vitse-qirolmi? Vitse-qirol ham qilib qo'yishadi uni o'sha yerga. Yo'q, qirol vitse-qirol emas, mana o'sha Newportga qo'yilgan haykal. Mana shu odam dastlabki ingliz koloniyasi, koloniyachilikning o'sha bosh nimasi, boshlab bergan odam. Kemalar Kanar orollari orqali aylanma yo'l bilan 4 oy suzgach, 1607-yilning 26-aprelida Cape Henry burniga, Virginiyaning Virginia Beach shahri yaqinidagi Virginia qirg'oqlariga kelib tushadilar. Qarang, 4 oy suzadilar va hozirgi Virginia Beach shahri yaqiniga kelib tushadilar. Shu yerda ingliz kemalari daryo quyilishi bo'ylab ichkariga kiradilar va 23 may kuni ilk mustamlakachilar qulay yarim orolni topib, shu yerga langar tashlaydilar va ilk qo'nalg'a aholi punktiga asos soladilar. Bu aholi punkti qirolning sharafiga Jamestown deb yuritiladi. Mana amerikaliklar eslab qolinglar, nafaqat amerikaliklar, butun o'zbek o'sha teletomoshabinlarimiz, umuman kim bo'lsa ham bizni kuzatib turgan tomoshabinlar, Amerika tarixiga qiziquvchilar, Amerikada inglizlar asos solgan birinchi shahar bu New York emas. New Yorkni gollandlar asos solgandi. Birinchi ingliz shahri bu Jamestown. Jamestown shahri bo'ladi.
Jamestown deb atadilar. Jamestown ham ya ingliz qiroli Yakov 1-ning nomiga qo'yildi. Inglizlarda Yakovni James Charles Stuart deb ataganlar. Shuning uchun Jamestown deb ataladi boyagi shahar nomi. Bu daryoga ham keyin James Jam deb nom beradilar. Kapitan Newport ozroq odamini Jamestownga tashlab, o'zi qolgan komandasi bilan yuqoriga qarab suzadi va hozirgi zamonaviy Richmondgacha yetib boradi. Amerikaliklar yaxshi biladi. Richmondgacha boradi. Mahalliy hindular ham ingliz mustamlakachilari bilan ilk to'qnashuvlar aynan shu yerda bo'lib o'tadi. Ko'rdingizmi? Hindular inglizlar bilan Richmond yaqinida birinchi to'qnashuv. Bu Amerika urushlarini hindular bilan bo'lgan birinchi to'qnashuv urushi edi. Shimoliy Amerika. Shimoliy Amerika. Ammo o'ylamanglar, hindular ispanlar bilan bungacha to'qnashib bo'lgan. Gollandlar bilan lekin inglizlar bilan birinchi bo'lib aynan mana shu kapitan Newport boshchiligidagi mustamlakachilar bilan mahalliy hindular to'qnashgan ekanlar. Bu yerlarda hindularning Algonkin, Irokez va Siu qabilalari yashagan. Aynan mana shu qabilalar bilan to'qnashgan. Hayratxo'ja bular keyin ustalik bilan Angliya-Fransiya urushlarida 7 tana mashhur o'sha 7 yillik urushlar, 30 yillik urushlarda bu o'sha kolonialist yaramaslar o'zlariga og'dirib bir-bir bilan urushtirgan hindularni. Juda ko'p hindular fransuzlar tomonida, juda ko'p ba'zilar inglizlar tomonida bir-birini go'shin yediradi. Ming afsus, mustamlakachilar mana shunday doimo shunday qilishadi. Doimo shunday. Mustamlakachilar mana shunday qilib aldaydi xalqlarni. Bir-biri bilan urushtiradi. Va ko'pincha bu ilimsizlik sabab bo'ladi oxir oqibat urushib qolishiga, ya'ni yaxshi yomonni ajrata olmasligi. Yana bir bor eslaymiz, biz Qo'qon xonligi haqidagi suhbatimizni biz juda ko'p eslayapmiz. Nurbek o'zi shu suhbatning 3-chi qismini ham qilish kerak. Demak, tarix fanlari bo'yicha falsafa doktori Zebunso Kamalova bilan ixtiyoriga Qo'qon xonligi uchun Rossiya va Buxoroning bir xil dushmanligini qanday tushunish mumkin? Ko'rdingizmi? Bu nima degani bu? Bu o'sha johillik, bu dunyo qarashining torligi, ilmsizlik, kim do'st, kim dushmanligini ajrata olmaslik. Mana bular ham shunday qildi. Ikkita hindu, ingliz bilan fransuzni o'rtasida bir-bir bilan urushyapti. Nima deydi? Faqat bu o'sha ilmsizlikdan. Ilmsizlik. Yana u bechora hindularni bular rosa laqillatadi. Alkogolga o'rgatadi. Nark haligi qildir. Afyun urushi. Afyun urushtirib bular Afyun urushi xuddi mana hali xitoyliklarni opiumga narkotikka o'rgatib qo'ygan inglizlar kabi. Aytib o'tdim-ku, haligi mustamlakachilik qirg'inlari asosan hindular o'qlardan o'lmagan, bombalardan emas. Asosan kasallik va mana bu yevropaliklar olib kelgan zararli odatlardan qirilib ketdi bechora hindular. Erkaklar ichib olib ichkilikni o'rgangandan keyin ular bizonni ovlolmay qoldi. Ov qilib kelish kerak-ku, kuch ketdi, ayollar ov qila olmaydi-ku. Natijada ayollar, bolalar qirilib ketishni boshladi ochlikdan. Aynan mana shularni yaramas odatlari tufayli. Qarang, haqiqatan shunday bo'ldi. Xuddi o'sha Afyon urushida. Afyon urushidan sal oldiroq. Demak, ilmsizlik. Endi ixtiyoriga yana bir masalani bir adolat nuqtai nazaridan aytib o'tish kerak. To'g'ri, ular juda ham bir zararli odatlardan xoli emasdi, ular chakardi. Ular chakardi, aksincha ular Yevropaga, ular keyin to'g'ri, unisi ham bor. Ya'ni aytadiku, unisi ham o'zidagi zararli odatlarni o'rgatdi, bunisi ham o'zidagi zararli odatlarni o'rgatdi. Lekin chekishdan bular bunchalik anov qilmagan ekanda. Albatta, albatta, bu ichkilik yomonlik qildi-da. Ular chunki chekishni me'yorini hindular bilgan shekilda. Endi eskidan u zarar qilmaganda, ovga zarar qilmagan yoki obraz hayot tarziga zarar qilm. Ana mana bular olib kelgan ichkilik zararli juda qattiq ta'sir qildi hindularga. Xuddi Xitoyga afyun ta'sir qilganidek. Haligi Dersu Uzala filmini ko'rgansizlar-ku, o'sha ichkilik natijasida bechora o'sha xarob bo'ldi-ku haligi Dersu. Ham mana siz ichki oldirib qo'yadi pulini ham hammasini. Yevropalik nimalar, ablaqlar aldab. Ham mana sizni olib qo'yadi ichirib-ichirib. Inglizlar o'sha boya aytib o'tdik, hujumlar qila boshlaydilar va Newport ilk fortni quradi. Ya'ni qarang, Jamestowndan tashqari inglizlar tushundiki, endi fort ham qurish kerak. Chunki hindularni hujumlaridan himoyalanish uchun harbiy garnizon ham qilish kerakligini Newport tushunib yetdi. Newportni o'zi albatta Yevropaga qaytib ketadi. Yozda esa qattiq issiq turib, o'sha yili 1607-yil iqlim o'z kuchini ko'rsatadi. Yo, sen... bu uzr so'rayman, bir e'tiborli bo'ling, boyiga xarita yaxshiroq emasmidi? Ya'ni
koloniyalar tashkil qilingan. Amerikani koloniyalar mana berlar ko'rsatinglar. Iltimos qilamiz, biroz mana shu holatlarga e'tiborli bo'linglar. Mana bu yaxshiroq emasmi? Ha, mana qarang, dastlab mana shu yerlarda mana Mana bu inglizlarning hududi. Hududlar. Mana New York keyin olishadi bu yerlar. Demak, mana shu joylarda dastlabki nimalar. Ingliz koloniyalari. Mana Bostonlar ko'ryapsiz. Qarang, inglizlar uyiga qaytib ketgandan keyin Newport albatta ekspeditsiyani yarmi qaytib ketdi, yarmi koloniya mustamlakachilar yarmi qoldi bu yerda. Ammo kasallik tarqaladi. Endi yangi yerlar, hali bu joy iqlimiga o'rganmagan yevropaliklar va birinchi yilning o'zida koloniyaning yarmi qirilib ketadi kasalliklardan. Va inglizlar. Qirilib ketadi. Mana shu qurbonlar orasida koloniyaning dastlabki advokat huquqshunosi Bartolomeo Gasnold ham bor edi. Demak, u yerda birinchi huquqshunos vafot etadi Angliyada. Angliyadan kelgan. Newport esa Angliyaga qaytib keladi va uni olib kelgan ashyolaridan oltin moddasi topilmadi. Ingliz qiroli kutgandi-da, oltin olib kelasan. Lekin oltin kelmadi. Oltin kelmagandan keyin qandaydir bu yerga biroz susaydi. Koloniyalarga nisbatan ingliz qirolida biroz e'tibor pasaydi. Foydasi yo'qdi, nima qilaman, boshim quraman. U vaqtda hamma narsa oltin bilan o'lchangan. Ispanlar, portugallar bitib boyib ketyapti. Perudan tashiyapti oltinni. Braziliyadan olib kelyapti. Ular mazza qilyapti, bizga hech balo yo'q. Bizga qayerdagi sovuq joylar tegdi deb ingliz qiroli xafa. U yerda na bir ekin ham tayinla hali ekishni bilmaydi. Chorvachilik yo'q. U nima qiladi u yerda borib? Ammo shunda ham inglizlar o'z nimasidan qaytmadi, qarang. O'z niyatlaridan qaytmadi va u yerni rivojlantiraverish kerak degan nimani talablarni olib kirishadi. Bu rejalar va inglizlarning harakatlari qarang, ispan elchisini ham e'tiborini chetda qoldirmagan va bu u haqida Ispaniya hukumatini ham ogohlantirgan ekan Madridni. Ya'ni g'imirlab qoldi inglizlar. Ya'ni Britaniyadagi ispan elchisi. Ispan elchisi Ispaniyaga aytayaptiki, inglizlar o'sha yerda g'imirlab qoldi. Choramizni ko'rmasak ertaga bizni koloniyalarga xavf soladi bular. Janubga. Ispaniyaniki mana bu janubiy koloniya. Bu haqiqatdan mana to'g'ri bo'lib chiqdi keyinchalik. Inglizlar albatta bu joylarni sekin-sekin olib qo'yadi keyin. O'zi avval boshdan ham niyatlari shunday. Shunday edi, to'g'ri. Newport koloniyaga qaytib keladi. Mustamlakachi hindulardan qarang, u Makka Johori donini sotib olishga muvaffaq bo'ldi. Makka Johori Amerikadan kelgan. O'sha Xurichob borib bekorga aytmadi, SSRga olib kelish kerak bu hammasi Makka. O'zi Makka Johori Amerikadan nima qilingan? Va mana shu Makka Johori natijasida ular qandaydir ekin ekishlargacha harakat qilishadi inglizlar. Ya'ni o'sha bu o'sha madaniy o'simlikni rivojlantirish maqsadida. Kapitan Jon Smit, ingliz dengizchisi va adibi Chickahominy daryosi bo'ylab tekshirish boshlaydi. Ya'ni Newportning buyrug'i bilan Jon Smit daryoni ichkariga qarab kirishni boshlaydi. Mana shu Jon Smit Amerika tarixida rosa katta rol o'ynagan. Jon Smitning surati ham bor. Mana shu tekshiruvlar paytida G'ayratxo'ja Jon Smit hindular bilan to'qnash keladi. Ichkariga kirib borayotgan Jon Smit va inglizlar uni asirga, hindular uni asirga oladilar Jon Smitni. Bu haqida hamma biladi, chunki buni yosh bolalar ham yaxshi bilishadi G'ayratxo'ja. Aynan shu yerda kapitan Jon Smit Algonkinlar sardorining qizi Pocahontas bilan tanishib qolgan. Pocahontas haqida mana multfilmlari ham bor, u bekorga emasda. Aynan Jon Smit o'sha yerda Jon Smitni o'ldirishmoqchi bo'lishadi hindular. Shunda sardorning qizi Pocahontas uni o'limdan saqlab qolgan ekan. Boyagi Jon Smitni. Jon Smit va Pocahontas o'rtasidagi tarix ko'plab asarlar, janrlarga kirib kelgan. Smit Jamestownga qaytib kelgach, qarang, uni qo'yib yuborishadi hindular. Ekspeditsiyani halokatiga sababchi sifatida hatto inglizlar uni hibsga ham oladilar. Uni qatl qilishlariga bir baxya qolgan paytda Newport paydo bo'ladi va uni qutqarib oladi. Smitning hayotini saqlab qolgan Newport 14 dekabr kuni uni qirg'oqqa kelib nima deydi, o'sha Newport keladi-da uni saqlab qoladi va boyagi koloniyalarga Smitni bosh qilib tashlab ketadi inglizlarni. Boyagi Jon Smit inglizlarni koloniyasiga boshchilik qilib Newport uni tashlab ketadi. 1608 fevralida Newport York daryosini tadqiq qilib tuproq namunalarini oladi-da 1608 aprelda Angliyaga qaytib keladi, tuprog'ini olib keladi.
mana ilm. Uni qarang, bular aqlliligini inglizlar, uni tuprog'ini olib ketadi, oltinni emas. Boratda unga nima ekish mumkinligini Angliyada ular ana qilib ko'rishadi. Ilm, qarang, ilm. Smith Fortni mustahkamlaydi va Jamestownda cherkov va omborlar tiklash ishlari bilan shug'ullanadi. Iyun-iyul oylarida 1608-yil Smith Chesapeake qo'ltig'ini tekshiradi. Susquehanna daryosi orqali kirib boradi. Potomac daryosini yuqori qismini tekshiradi va qarang, bu paytda Jamestownda ocharchilik boshlanadi. Ya'ni inglizlar baribir qiynaladi dastlabki yillarda. Ingliz mustamlakachilari. Ko'pchilik odamlar ochlikdan ham o'ladi, juda ko'pchiligi. Ammo 1609-yilning kuzida Smith oyog'idan yaralanadi o'qdan va uni davolash uchun Angliyaga jo'natib yuboradilar. Smith ham Angliyaga qaytib keladi. Jarohatini tuzatgach Smith yana Virginia kompaniyasiga qaytib, kompaniya rahbariyatidan yangi ekspeditsiyaga boshchi qilib nima qilishni iltimos qiladi. Shunday bo'lsa-da Smithga ular taklifini rad qiladilar. Boyagi o'sha to'qnashuvlarni, boyagi ekspeditsiyani halokatida ayblangandi-ku. Lekin shunday bo'lsa-da Smith yana bir bora dunyo ekspeditsiyasini uyushtirishga muvaffaq bo'ladi va u Men va Massachusetts ko'rfazlarini yana tadqiq qiladi. Shahzoda Charles, qarang, bo'lg'usi qirol Karl 1 bu hududlarni yangi Angliya deb nomlashga ruxsat bergan ekan. Karl haqida hali nima qilamiz? U birinchi ingliz inqilobi davrida boshi tanadan judo etilgandi. O'sha parlament tarafidan. Aynan mana shu shahzoda payti qo'llab-quvvatlagan ekanda, qarang, koloniyani bo'lishini va yangi Angliya nomini ham aynan shahzoda Charles, bo'lg'usi qirol Karl 1 ruxsati bilan berilgan. Smith hayotining qolgan qismini qashshoqlikda o'tkazgan va Londonda vafot etgan. Lekin bu odam Amerika tarixida juda katta rol o'ynagan edi. Smith pul hamma narsa. Albatta. Masalan, u qilgan ishlari bilan o'sha qarang, dastlabki mustamlakalar Angliya iqtisodiga umuman foyda keltirmayotgan edi G'ayratxo'ja. London kompaniyasining asosiy savdosi faqat daraxt, o'rmonlar bilan edi. Savdo deyarli foyda yo'q, u hindular bilan u arzimagan, u oqlamaydi dengiz yo'llarini. Shunday bo'lsa-da koloniyalar bilan bog'liq holat yaxshilanishga harakat qilishdi. To'xta dedi, buni yaxshilamasak ertaga bu yerni yo'qotib qo'yamiz, hech kim bormaydi bu yoqqa. Ochlik, kasallik kimga kerak bor u yerlar, u koloniyalar rivojlantirish uchun. Va 1612-yil jiddiy tarzda o'zgardi bu holat. Qanday qilib, G'ayratxo'ja? Ya'ni mustamlakachilikni rivojlanishida mana shu o'zgartirdi. Buni ya'ni bundan keyin bo'ladimi, yo'qmi? Turtki berdi mana shu, eslab qolinglar buni. 1612-yilda mustamlakachi fermer Jon Rolf, rasmiyan bor, asli Angliyaning sharqidagi Norfolk grafligida tug'ilgan, Bermud orollaridan tamakkini olib keladi. Tamaki. Sigaret. Tabak. Bu odam izlanyapti-da, bu yerda nima eksak bo'ladi? Makka ekolmayapti, bug'doy bo'lmayapti. Nimadir qilish kerak-ku. Va boyagi Jon Rolf Bermud orollariga boratda tamaki olib keladi va u tamakini seleksiya qiladi, shu yerlarda moslashtiradi. Boyagi Virginiya yerlarida eksa bo'ladigan turini yaratadi, tasavvur qiling. Va natijada o'sha Jon Rolf bir necha yil harakati, ya'ni o'zini sa'y harakatlari, izlanishlari bilan yaxshi tamakini hosilini olishga muvaffaq bo'ldi. Tamakiga ham yaxshi so'zini ishlatamizmi endi? Yo'q, endi sifatli demoqchi edim, uzr. U sifatli ham ishlatmaydi shu. Abu sigaretku bu. Abu qancha odamni o'pkasini zararlaydigan, bugungi kunda Nurbek chiqayotgan sigaretlarni nima deydi, qutisini bir suratlarini bering, ya'ni zararliligini ko'rsating. Hayrat qilsa kashandalar anovda, ular ham masalan hozir so'rasangiz, tamakini ham sifatlari bor. A farqli dunyo. Ye, albatta. Yongandagi hammasi bir bo'lar emasmi? Turkiyaga borganimda O'zbekistondan sigaret olib oldim. O'sha turklarga bersam bitta chekib ko'rsa, bu hashakku bu deyapti-da. Bu nimasini chekasizlar, irg'itib yuboryapti. O'zlariniki zo'r ekan. U yerda Yevropadan sigaretlar keladi, tamam. Ha, bu tutunni yaxshi yomon bo'lar ekan. Endi o'pkanga tutun bo'lib kirgandek toza havodan tashqari. To'g'ri, zarar, lekin shuni ham sifati bor ekan-da. Zararni ham sifati bor. Zararni ham sifati. Qarang, bu ham nimada? Mana shu Jon Rolfning mana shu yaxshi sifatli tamakini urug'ini yaratishi Amerika koloniyalarini keyinchalik rivojlanib ketishiga olib keldi, G'ayratxo'ja. Bu Amerika rivojlanishi bu sigaret bilan bog'langan. Amerikaning nimasi o'zi nasha bilan bog'liq, bilasizmi? Kanapla bilan bog'liq. AQSh. Ha, Amerika revolyutsiyasi hali ko'rib o'tamiz ularni.
Buni Amerika tarixchilari ko'p tarixchilar biladi buni. Mana shu asosida Amerika bo'ldi koloniyalar. Tamaki yetishtirishi bilan o'ylab ko'ring. Va tamakini o'sha yetishtirib, yaxshi boyagi sifatli va ko'paytirishga olib keldi. Dastlab qarang, dastlabki hosil 20 ming funt, ya'ni 10 ming kilogram tamaki yetishtirdilar. Va ruhlanib ketdi koloniya, hayrat qo'ychi. Bu yerda hamma xafa edi, bu yerni tashlab ketmoqchi edi. Boyagi tamaki boya birinchi hosilni olgandan keyin koloniya ruhlanib ketdi. Savdo birdaniga sog'aliga sotib olishdi yevropaliklar. Pul kela boshladi. Va natijada ketdi. Keyingi yil boyagi ko'rsatkich yana 20 ming tonnaga chiqdi. 1629-yilda bu ko'rsatkich 500 ming funtga chiqdi. Jon Rolf esa Angliyaga yana bir ulug' xizmat qilib ketgan edi, qarang. Qarang, uni ikkinchi ulug' xizmati Angliya uchun. U mahalliy hindular bilan tinchlik bitimini tuzdi va sardorning qizi Pocahontasga uylandi. Bu yaxshi. Ko'rdingiz? Ya'ni urushmaganligi yaxshi. O'zi boyagi gollandlarning Manhattanni sotib olgani yaxshi urushmasdan olibdi degan, chunki ispanlar ularni qirib tashlagan. Qirib tashlab ular so'rab ham o'tirmas. So'rab ham o'tirmas. So'rab ham o'tirmas. Jon Rolf esa qarang, birinchidan tamakini ekishni o'rgatib tatbiq qildi. Ikkinchidan o'sha tamaki yerlarini himoya qilish uchun hindular bilan sulh tuzdi. U yerni ekkaning bilan hindular senga bostirib kelib, hosilingni payxon qilib ketaversa, u qanday rivojlanasan? Mana Jon Rolfning o'sha Amerika tarixidagi qanday ulug' xizmatlari. Ko'rdingizmi? Ikkita qudratli xizmat qilib ketdi. 1619-yilda butun AQShning keyingi, qarang, keyingi tarixiga ta'sir qiluvchi yana ikkita kulminatsion hodisasi yuz berdi, hayrat qilish. Bu Amerika tarixida kulminatsion joylari. Aynan mana shu yili gubernator George Yardley hokimiyatning bir qismini byurgerlar palatasiga berdi. Amerikada parlament yo'q edi hali. Ko'ryapsizmi? Amerikada hali faqat kolonializm edi. Qiziq holat Britaniyada bor. Britaniyada bor, lekin koloniyasida yo'q. Bu yerda yo'q, faqat kengash boshqaradi. Mana shu birinchi George Yardley degan gubernator, mana shu Amerika koloniyalarining bosh gubernatori mana shuni yo'lga qo'ydi. Ya'ni Amerikani koloniyalarini o'zida ham endi parlament bo'ladi. Mana bu Amerika tarixidagi ulug' bir siljish. Mana shu siljish. Qudratli siljish edi. Ixtiyoriga endi albatta. Keyin yana bitta narsa aytib o'tib ketay. Amerikaning eng kichkina shtati Rhode Island degan shtati bor. Kichkinagina shtat. O'sha yerga Angliyadan baptistlar keladi-da. Chunki u yerda protestantlarni turtkilayotganda yevropaliklar. U yerda o'sha protestantlar bilan katoliklar urushi, Anglikan cherkovining siquvlari natijasida baptistlar Amerikaga keladi, butun nimalar, jamoalar va Rhode Islandga joylashadi. Aynan mana shu baptistlar keyinchalik Amerika revolyutsiyasining ildizi mana shular edi. Ular ilg'or fikrli odamlar edi. Tushunyapsizmi? Keyin bu butun Amerikaga o'shalar ta'sir ko'rsatdi. Eng kichkina shtat. Eng kichkina shtat. Eng ozod shtat shu hisoblanadi Amerikada. Menimcha davom ettiramizmi? Yo'q, birinchi qismiga ixtiyor aka, ya'ni hazm qilishga juda ko'p ma'lumot, chunki biz endi o'zimdan kelib chiqib aytaman, Amerikaning kashf qilinishi biz uchun Kolumb, uzoq borsa Amerika Vespucci bilan bog'liq edi, bo'ldi. Shun bilan u yog'i tez yurib ketgan degan fikrda edik, lekin siz orada juda ham ko'p ismlarni aytib o'tdingiz, juda ham ko'p harakatlarni va bu mana bu hurmatli muxlislar juda ham ajoyib holat. Shokirjon, mana shu xaritani ekranga kattaroq qilib olib chiqsangiz, xaritaga e'tibor bersak, AQSh hududi avval boshdan inglizlar hukmron bo'lmagan ekan. Bo'lmagan, aytdim-ku, ispan, mana keyin fransuzlar. Fransuzlarning hududini kattaligini qara. Albatta, mana Napoleon sotib olgan. Mana shu Napoleonni qilgan katta xatosida ixtiyor. Keyin to'g'ri, siz buni xato demaysiz, majbur edi deysiz. Lekin fransuzlarning koloniyalari ko'proq ham bo'lgan ekan o'zi. Ko'proq bo'lgan. Endi unisi ham, bunisi ham mustamlakachi baribir. Shunday. Demak, ixtiyoriga keyin ko'rsatuvlarda biz albatta buni davom ettiramiz. Hurmatli muxlislar, anons, demak, birozdan so'ng biz siyosatshunos Hamid Sodiq do'stimiz bilan dunyodagi vaziyatni muhokama qilamiz. Demak, savollaringiz bo'lsa tayyorlab qo'yasiz. O'zi bir qancha savollar tayyorlangan. Hozir aytib o'taman, ya'ni qanday masalalar, umuman 2024-yil qanday boshlangan, ya'ni uning birinchi haftasi qanday o'tdi, Yaqin Sharq, Eron, Hizbulloh masalalari, Isroilning urush rejasini o'zgartirmoqchi bo'lgani yoki AQShning Yaqin Sharqga yana turne uyushtirayotgani, hamma bilan kelishishga harakat qilish yoki Rossiya Ukraina urushini tugamayotgani, buning ustiga F-16 samolyotlari yana yarim yilga kechikishi haqida Daniya tomonidan berilayotgan, mana shular haqida
suhbat qilamiz va ertaga biz Ixtiyor Esonov bilan hurmatli ekspertimiz bilan biz ertaga Qozog'iston geografiyasi haqida suhbat qilamiz. Qozoq do'stlarimizga ham yuborib qo'yasiz. Salomat bo'linglar. Ixtiyorga kattakon rahmat. Rahmat, xayr.